Bugun yangi yil sonida bitta plus chiqishini o'rniga sizlarga qo'shimcha 4 ta plus tanishtirmoqchimiz. Hamma narsa va hech narsa haqida gaplashamiz. Yangi yil vaqti harom bayram. Asosiy katta sababi bu uylanishdan qochish uchun. Jurnalistikadan boshqa hech universitetga kira olmasdim. Ho'kizlikni tarbiya qiladi, ho'kiz deb oladi. Osh emas deb gapiryapsan, uyingda ovqating bo'lsa oshga nimaga chiqasan? Bitta qachon uylanasiz axir? Aytgin menga sevasanmi sen meni? Aytgin menga aytgin sevgilim. Masalan, ko'p odam o'zini tanishi bilan urishadi, chunki nimaga qodirligini biladi, to'g'rimi? Yutaman deb o'ylaydi boshqa narsa. Kimnidir kuchi yetadigan yagona shaxs xotini bo'lishi mumkin-da. Nega bormaymiz masalan? Sen erkakmisan o'zi? Ha? Urasanmi? Ur, erkakmisan, chichqoq. Bola qizga yoqsa bu gap otish, bola qizga yoqmasa bu shilqimlik. Har bir inson qaysir ma'noda plus. Tarmsin. Ketdik. Yo, massa ketdi. Endi qarorma yomon qo'rqiydi men bo'yicham der. Asad tepadan qarayapti. Tepadan qarayapti menga. Hammaga salom, bu Plus Podcast. Bugun biz sizlar bilan Bugun aqlar zig'maymanman. Bo'lgan ekan, biladi. Endi tushunyapman. Hammaga salom, bu Plus Podcast. Bugun bizda yangi yil soni. Bugun yangi yil sonida bitta plus chiqishini o'rniga sizlarga qo'shimcha 4 ta plus tanishtirmoqchimiz. Yangi yil sonida aslida ular nechta? 19 tami. Jami aslida 20 ta bo'lish kerak adashmasam. Bugun plus sizlarga 4 ta yana plus tanishtiramiz va yangi yil sonini ular bilan olamiz va har doimgidek hamma narsa va hech narsa haqida gaplashamiz. Tak, bugun birinchi bo'lib kimdan boshlaymiz? Asadxondan. Bugun bizda odammasman bittasi Asadxon. Asadxon My Taxi'da razrabotchik, IT razrabotchik bo'lib ishlaydi. To'g'ri aytdimmi? Ha, backendda. Ha? Backend razrabotchik. Ha, backendda qorong'u tomon xullas. Mani nima tanishtirmading? Ha? Mani. Sen hozir tanimaysizlar. Yo, mani kak shaxs sifatida tanishmaydi-ku. Shaxs sifatida hurmat qilmayman desam. Shaxs sifatida tanishmaydi-ku mani. Hozir hech kimga kerak emas-da. Nodir Nurto'rayev, G'azna kanalining muallifi, mustaqil jurnalist va bir tengi qimmat odam. Ikkinchi mehmon bizda olim, Olimjon Mavlonov. Olim disko. Olim disko. Olim disko. Olim Toshkent mexanika zavodida. O'zimda ham. Olim xullas Toshkent davlat texnika universitetini bakalavr magistrni shu zavodda ishlash uchun bitirgan. To'g'ri. Uzr, uzr. Sen aynan nima detal, qanaqa detal ishlab chiqariladi u yerda? Bo'l chiqarasam. Metaldan, alyuminium yoki temirdan ehtiyot qismlar samolyot uchun, temir yo'llar uchun umuman shunaqa narsalar. Temir yo'lda o'zining zavodi bor. Temir yo'lda o'qiganman. Bu nimaga temir yo'lda o'qidim o'zasa? To'xta, to'xta. Temir yo'lchini ham tanishtirayda. Bugun bizda yana bitta mehmon endi. Mehmon, mezbon Ziyodxon Kamoliddinov. Nimaga xon? Ha? Bilmayman. Ziyodbek. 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 Ziyodbek xon. Ziyodbek do'st. Ziyodbek xon jon. Ziyodbek Kamoliddinov, Technoplov kanalining ssenaristi. Ishlan kerak edi shu joyga, mayli. Technoplov kanalining ssenaristi Ziyod bilganinglarda, hozir transport universiteti bo'lgan, temir yo'lda bitirgan. Shu yerda o'tirganlardan bitta farqi uylangan. Ha, to'g'ri. Eng katta sodiqimi? Eng katta kamchiligi ham uylangan. Yaqin bo'lganda. Bu uylanish temasiga keyin qaytamiz. Oxirgi bizda yana bitta mehmon Ulug'bek. Ulug'bekdagi eng anaqa sizlar bilish kerak bo'lgan yagona xislat uni sharifi, ya'ni polkovnik uch. Ulug' anu ham bu serial sharifini pasport bo'yicha. Yo'q. Norasmiyda. Endi shuni qo'yib boshlagan. Bitta eng zo'r xislatini aytaman. Ulug'bek mana bu dadam uchun yashayversam bo'ldi deydi-ku. Ne qo'ya. Xuddi shunaqa desa ham bo'ladi. Hozir Ulug'bek oddiy konsalt HR kompaniyasida proyekt menejer bo'lib ishlaydi. Ya'ni hech kim konsalt HR. Oddiy. Oddiy konsalt. Oddiy. Prosta 30 ming oliy topadi. Oddiy. Yuridik universitetini bakalavr bilan tugatgan. Hozir magistratura. Magistratura. Magistratura o'qiyapti.
Так, вот мана эң кыйын кысмыдан өттүк. Энди сан тааныштырам. Уф. А мен Акбар Али, ар дайымкыдай. Нодыр тааныштырсыңсыз. Тааныштырмайын, Нодыр. Акбар нархозды битерген, Асад менен бирге курсташ келеси. Асадан бир тааныш билиш, хаммасы келеси эм. Вот. Тааныш билиш. И вот иктисадчы и акыллы бала, жакшы бала. Мен мактадым. Sen Rashid. Odammas, odammas, bir bola oladi men. Bo'pti, kechir, kechir, Nodir, qalbingga azor bergan bo'lsa. Bo'pti, nima haqida gaplashamiz bugun? Qarochi, men hozir hammasi, hammani tanishtiraman. Urmagan ham ancha bo'lib ketdi ular. Jo'tdan tashqari. Ko'ribsan, odammasan, odamgarchilik yo'qdasan. Hozir aytdim, mana bizda o'zi plastada menimcha, universitetda o'qimaydigan odam yo'q, to'g'rimi? Boshqa 20 kishining orasida ham hamma o'qiydi, to'g'rimi? Adashmasam. O'qiyotganlar bo'lgan, o'qiyotganlar faqat magistrda o'qiyotganlar bor menimcha. Birorta darslar yo'qmi? Tomillar. Darslar emas, normal odam. Doston ta'limda o'qiydi. Bakalavr o'qiydi. Da. Da. Tam o'qiydi, qarochi, mana hozir anaqa kun tartibida bor-ku, hozir masalan universitetda o'qish kerakmi deb, mana o'qishni bitirganlardan so'ray endi. Nima deysizlar, o'qish kerakmi yo'qmi? Afsonaslami, afsonamaslami? İçimizde sohası bu içe işledik ya, bitti oğlum. Oğlum, oğlum ne? Bakın X Factor'da çıkan netme değil mi? Maşgur adam. Oğlum da hobbisi var, oğlum. Afsus ki koşu gaytadı. Afsus ki. Ne oca Afsus'lı ya? Asterix Abilix'te koşu gaytadı. Ya, indi etmem şeydi, Asterix Abilix'te koşu gaytadı. Oğlum neydi onun neydi? Ben gelişim daha var şuna isle geldim. Koşu gaytı varsam, şu... Mut filmdagi qahramonni holati geçişemen de boyladım. Neydi? Konservatoriyus mıydı? Konservatoriyus oğlum. Bu neseydi? Bayla bir şey. Xullasda, oğlum anaqa X-Factor degen korsatuv var, hazır köp ket yaptı. Finali yam bo'ldi şekilli yam. X-Factor. Super final. Ha, finalga chiqishiga ozgina qolgan Ulug'bek degen bolani qo'shnisi bu. Mana Ulug'bek mabodo ko'rib qolsa salom unga. Hayotda erishgan eng katta yutug'i. Eng katta yutug'i. Ha, X-Factorga chiqqansan xullas. Anaqaga, to'g'rimi? Nima deydi? Konkurs, konkursmi? Saralash tanlovi. Saralashmi? Birinchi u yoqda yoz paytida bo'lib o'tdi, to'g'ri bahorda. Akapella eshitishadi. Undan o'tgandan keyin o'sha Turkiston san'at saroyida Minusovka bilan qo'shiq syomka qilib, shunaqa qilib o'sha bosqichga borganman. Ya'ni hozir tanlovni baholab borayotgan hakamlar ro'parasida jonli qo'shiq aytish sharti bo'lgan. O'shanda qatnashganman. Necha yoshda bo'lgan-a? Chopishgan seni. Chopishgan? Yo'q, chopishmagan. Moneshkin. Shunaqa rok guruhi. Moneshkin. Moneshkin. Endi to'g'ri o'qish kerak. Oxirgacha. Moneshkin o'qiladimi? Moneshkinmi? Dan tilidan. Moneshkin deb o'qiladimi? Men Moneshkin, Moneshkin deb o'qilganman. Men o'zaji sukindi deb eshitdim. Sukindi deb eshitdim. Ha, sukimat Asadxon aytdi. Mana eshkim boyagida, to'g'rimi? Begin, begin you. Mana noxaq yutgan Eurovizioniyani. Xullas, lekin olim seniki naqa ketmagan-a? Televizioniya ketmadi aslaniki. Qaysi qismi, to'g'rimi? O'zi ketish kerak. To'g'ri, bu yoqda faqat meniki emas. Daje o'sha Lolani komandasida qatnashayotgan qiz bor edi, 3 ta qizdan bittasi. Uni ham birinchi chiqishlari tasvirga olingan, hammaniki tasvirga olingan, lekin efirga uzatilmagan. Menimcha Tiyanami, anaqami? Mana ham esimda yo'q. Menimcha efirga sig'magan, shunaqa holat bo'lib, ko'pchilikniki berilmagan. Qarib 70-80% ishtirokchilarni efirga ketmagan. Qatta o'yin bo'ldi unaqa. Qarib bo'lib o'tdi. O'g'rim tarfanda ish. Chunki men o'sha yozda Semkaga kelganimda 26-bob chiqqanmanda, men o'sha kuni Buxoro viloyatida berishdi efirga. U yoqda 12 ta yoki 13 ta ishtirokchi qatnashgan, qolganlarniki yo'q. U yoqda Eminemdan rep aytganlar, Rihannadan qo'shiq aytganlar bor edi. 4 ta ham olib butun zalni ko'tarib yuborib, o'sha performanslar yo'q masalan. Ma'naviyatga to'g'ri kelmagan. Nechta ta ham olgansan, nimaga chopilgansan? Sababi? 2 ta ha, 2 ta yo'q. Kim ha? Lola ham deganmi yo'q? Afsuski Lola yo'q degan, lekin yoqimli baribir. Nasi yoqimli? Lola degan bolalikdan qo'shiqlarni eshitib, muxlis bo'lib kuzatgan odamlarning ro'parayinda turibdi va ularni oldiga chiqib qo'shiq aytyapsan. Seni baholashyapti, kommentariya berishyapti.
bu men uchun juda ham nima deydi, kutilmagan narsa, tushimga ham kirmagan, shunaqa to'g'ri. Ulug'a kelishini kutmagan. O'zi X faktor o'zi shunaqa ko'rsatuv shekilli ham mana bu shu. Qo'shiq aytish orzusi bo'lgan, bolalikdan nimadandir orzu qilgan, bir mayda sahnaga chiqish orzusi bo'lgan odamlarni sahnaga olib chiqish, to'g'rimi? O'zi maqsadi shu. Ha, shu. Bizani ma'naviyatchilar bo'lsa, buni O'zbekistonning obro'sini tushiryapti deb anaq qilishdi, talqin qilishdi, to'g'ri? Madaniyat vaziri. Madaniyat vaziri. Men masalan, Ritsada ba'zida ko'rardim, yibanutiy chiqishlarini ko'rardim-da, lekin ora-orasida ba'zida afigennilarni ham ko'rardim. Ya'ni da X Factor'da zo'r chiqadi, balki shundadir. Ya'ni ko'rsatuvdan chiqayotgandan qolmadi, kimdir chiqayapti-ku. Bilmaysiz-da, real talentmi bu yo Ghost'dan farqi nima bo'ladi? X Factor'da mana aytaman, havaskorlar chiqadi. Ghost ham shunaqa. U ham shu havaskorlar. Shunaqa. Faqat Ghost'da masalan tanlov uchun bitta knopkani bosish ham yetarli. X Factor'da 3 ta ham bo'lish kerak keyingi bosqichga o'tish uchun. X Factor'da faqat qo'shiqchilar emas, boshqa sohani nima qiladiganlar ham chiqadimi, adashmasam? To'g'ri. Bu yoqda cheklanmagan, yosh cheklanmagan, faoliyat turi cheklanmagan. Detal qilayotganlar chiqmaydimi? A? Zavodda. Mana men chiqdim birinchi. Да, вот ўзи бошқа жойларда ҳам X фактор шунақада, мана бошқа жойларни кўрсанглар ҳам мана. Уютная кафе деб қўшиб айтган, мана айта олмаган. Ҳаммача тренд бўлиб кетди. А, X фактор ҳам бошқа давлатларда ҳам шунақа. Нима деди? Профессионал таълими бўлмаган, мусиқий таълими бўлмаган одамлар ҳам қўшиб айтиши мумкин, орзусини ўшалтириш учунда. Окей. X фактор ҳақида яна кимдир гап борми? Yo'q, ikki og'iz eshitmaymiz. Ha, tomoshabinlarga aytmoqchiman, menga o'xshagan qo'shiq aytish orzusi bo'lsa, o'zingizlar bo'lsa, o'zingizlar o'tirib, casting e'lon qilinadi ikkinchi sezonga, topshiringlar. O'sha yerda olim bilan rasmga tushishingiz mumkin. Sizlar orzularingiz bo'lmaganmi? Sizlar kulyapsizlar. Shunaqa orzularingiz ro'yobga oshadi, olim bilan rasmga tushish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Olimga uchratishingiz mumkin real hayotda. Nima kulyapsan sen? Qo'shiq aytish orzuing bo'lmaganmi sen? Ma haqiqat qanaqadir momentda tan olish tam berishga qaror qabul qilgan. Haqiqat qabul qilish. Xohlasang aytib beraman. Yo'q. Davay, eshitaylik. Odam olim bilan tashlash. Bahrubay. Bahrubay. Rozana Bahrubay. Rap battle qilamiz davay. Qanaqa qara. Xo'p, mayli, battle qilamiz. Men rap qilishga harakat qilaman. Bu yerda opera aytib o'tirsa bu. Ya, Maneshkinni qaysi qo'shiq aytgansan? Supermodel. O, supermodel. Qanaqa? Rock. Sen nima opera aytarding? Qanaqa rock? Endi payt kelganda maqom ham aytaveraman. Yo, maqom aytmayman. Yo, lekin payt kelmasin. Payt kelmasin. Okay. Olim dustan anaqa. Boyta bir Asad qo'rqityapti mani. Nima desam ham qarab qo'yadi. Qo'rqib ketayman men bor. Ana brat bor, Abdurahim degan stand-upper bor, brat. Qarab Kobulni bilidan ishlab olgan, video ishlagan ekan. Shunaqa qilib qarayapti. Yo, prosta turib bitta mana qilib qaraydi, madu. Nima yoqmayapti? Nimadir turib qo'ydimmi deb o'ylayman. Kulishing yoqmayotgandir balki, nodir. Qarama, azad unaqa menga. Iltimos, ishlarimga qarab, iltimos, qo'rqayman. Iloji yo'q. Na, xullas, boyaq savolga javob beringlar, sizlar. Universitet o'qish kerakmi yo'qmi? Normal universitetda o'qish kerak. Masalan? Masalan, qanaqa normal universitet? Narxoz, masalan. Narxoz normal universitet lekin. Ha. Chunki boy Hogwarts anola ko'p. Hogwarts tanish bilish orttirish mumkin. Biznes qilish bo'lish kerak. Yo, men Narxozni. Salom. Biz unaqa ko'rmadik lekin. Nima? Boy tanish bilish. Mana o'tirman ko'lingda. Biz birga o'tiribmiz. Birga o'tirib. Albatta. Achinasam, universitet o'qigan. Universitet o'qiganmi? Sendan so'ramayman, men sizdan. Nam. Sendan so'rayman. Men ham gapirdim. Men gapirgim kelaveryapti-da, prosta. Bo'pti. No, ozroq achinaman. Arxivda o'qiganimga. Chunki soham boshqa birinchidan. Tatoda o'qiganingda achinmasmi? Tatoda o'qiganimda balki ozgina bo'lsa ham o'sha sohaning ichida bo'lardim. Ko'proq narsa o'rgangan bo'lardim balki. Muhit bo'lardi. Aka qizimas ekan, bo'ldi. Olim, paketat. Olim achinmasa kerak endi, zavodda ish topganmi? Yo'q. Achinish befoyda yo'q, lekin eng katta xatoni men qilgan bo'lsam kerak chunki. O'zimga qiziq. O'zimga qiziq bo'lmagan sohada ishlashga majbur bo'lib qolamiz. O'qishga ham shunaqa kirgansan?
Tipa, doğru mu? Yo, o'qishga kirish qanaqa bo'lgan? Uydan ketish uchun kelgansan, Toshkentga. Men shunaqa qilganman. Shunaqa ma'noda, da. Kelsang yo'llarim ochilib ketadi, artist bo'lib ketaman to'ylarga. Hamma meni o'zi poylab turibdi. Man o'qishga kirayotganimda unaqa o'ylamaganman, nima deydi? Artist bo'lib ketaman deb o'ylamaganman. Keyinchalik paydo bo'ldi bu narsa. Ikkinchi ham bo'lmay qoldi. Ha, o'qishga kirish mana bunaqa narsa-da. Akvariumdagi baliqsan. Tipa boshqa joyda, boshqa joyda tasavvur qilishing qiyin. Nima deydi? Men Qozog'istonda o'sganim uchun u yoqda o'qishga kirish, o'qishga kiritib qo'yish biznes, repetitorlar vashi dahshat. Daje Ha, Buxorolik anaqa ko'p o'qishga kirish sababi shuma hali. Ha, shunaqa qattiq tayyorlashadi. Masalan, men o'zimni sezganman, aniq fanlarga potensialim bor, aqlim yetadi. Shu narsani o'qiganman. O'sha paytda masalan, artist bo'lish haqida yoki qo'shiqchi bo'lish haqida yo'q bo'lmaydi. Pul kerak, ko'tarilish uchun. Shunaqa narsalar deb o'ylaganman. Endi yosh bolani kerak. Yo, hozir endi unchalik kerak emas. Ha, to'g'ri. Platforma bor. TikTok, YouTube, bemalol. Ha, okay. Ulug' senchi, nima deb o'ylaysiz? O'z qiziq emas fikring, biroq so'rayman. Bilaman, bilaman. Ulug' nima desa ham ignore bo'ladi, chunki magistrda ham o'qiyapti. Ha, men shuni so'ramoqchi edim mana. Ikkalaringlar kirdingmi bakalavrni tugatib, magistr ham o'qiyapsizlar-da? Bitiradi ham. Yo, men boshida akademiyaman. Kimni aytibsan? Olim. Magistrku. Magistr tugallanmagan magistr. Nimaga zashta qila olmagan bo'lsa? Tugallanmagan magistr. Tugatilgan. Tugatganku. Magistr tugatgan. Nima bo'yicha magistr? Texnika bo'yicha. Magistr o'qishimga sabab nimadir o'xshamay qolsa masalan, zaxira variant, ya'ni o'sha Ha, ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish uchun. Texnika haqida ilmiy ishlarni bo'lti necha gradusga burasak, singulyarlik. Короче, boyagi stereotipni o'ylashda to'g'rimi? Ha, olib qo'y diplom qachondir kerak bo'lib qoladi. Shunaqami? Ha, shunaqa desang bo'ladi, lekin hozir hammada bakalavr diplomi bor va asosiy katta sababi bu uylanishdan qochish uchun. Endi. Yani erkil o'z hisobidan erkinlik sotib olish yana. Gapingni o'ylab qaytib ketdim. Biz uylanishdan qochish uchun o'qishga kirmaganmiz. Yo, bakalavr o'qish. Mana masalan, qanday holat bo'lardi? Bakalavr tugatdim, xo'p. Qandaydir zavodga ishga borardim. Masalan, Lukoil bo'lishi mumkin. Shunaqa zavodlarga, soham bo'yicha. Keyin ish boshlardim. Deylik, pulam topdim, qanchadir summadan keyin undan keyin uylandik ishni boshlashadi masalan. Manda masalan bahona bo'lgan, o'qimayman, keyinroq. O'z hisobidan erkinlik sotib olish. Xo'p, hozir bitirding. Endi qanaqa tema? Endi boshlandi bu tema. Savolat deb o'ylaylik. Savolat Okay. Zotxon? Mana zo'rmadim. Bu ham tashib ketdi yo'lda. Mana video ko'rganmiz. Sektor rahbari qancha pul ajratdi desa, sektor rahbari o'zimdan ko'rdi. Uloq zo'r yo'lma, esimdan chiqib qoldi. Mana so'ramading. Boshida achinganman, lekin o'qishga kirganimda birinchi kursda. Qilyapsizmi? Keyin yo'q, normal o'qigan, tanish bilish orttirganmiz, kommunikatsiya va o'zim sohamga qiziqishni boshlaganman. Shu bilan yaxshi bo'lib ketganmanda. Hozir aytinish yo'q. Agar men o'sha universitetga kirmaganimda, o'z plastada bo'lmas edim. Hammamiz aytsak bo'ladi. Shu yerdan aytsang bo'ladi kirganing. To'g'ri, universitetga kirmaganmiz, hech kim bir-birini topmasdi. Da, topolmasdi. Masalan, yuridik bo'lmas, в принципе, universitetga kirganing san uchun normal. Yo, boshida aytinganman. Chunki ikkita men o'qishga kirganim. Yuridikga kirganing uchunmi yo umuman o'qishga kirganing uchunmi? Umuman O'zbekistonga o'qishga kirganim. Ey, yana bitta gap aytaymi? Bu ligota bilan kirgan. Ligota bilan lekin ball normal to'plaganmi? Qancha? Qancha normal? 150. E, bilaman. 80 ball qo'shilganmi? Yo'q, men yo'q qara. Harbiyda farzandi uchun kvota ajratilgan, o'sha vaqtda kirganman. Ular alohida hisoblanadi, alohida kvota ajratiladi. Alohida bo'lgan payt kirgan. Sardikiga tegmaydi, sarda noninglar olmaydi. Tipa alohida hammasi kiradi baribir. Quvonch bilan birga kirgansan. Quvonch kursdoshi. Quvonch kursdoshi 175-da kontraktida. Bu 156 bilan. Bu 156 grant. Bir grant. Grant. A endi nechasi? Da, nechasi? Senchi sen ham byudjet o'qigansan-ku? Nima sen? Men umumiy kvotada. Sen ham soliq biz pulimizdan o'qigansan-ku? Umumiy kvotada kirganman zaten. Universitetda o'qish haqida gaplashdik, sizlar ham
Mutlaka hamma gapirayotgan gapni aytaptir, o'qimaslik kerak degan narsa hosil. Niyat, ma'no qanaqa deyman? Mana so'ragan. Kerak, o'qish kerak. Bekor yurgandan ko'ra o'qish kerak. Mayli, zotxona so'rak, ketsin so'rayman. O'qish kerak. Bo'ldimi? Tushun. O'qish kerakmi yo'qmi deb so'raganingizga o'qish kerak. Endi nimaga aynan transport topshirsiz? Bar u bo'yicha. Transportga topshirganim, kollejda o'qiganman. Kollejda emas topshirdim. Keyin 1 yil ishlaganman ham. E bizga aytardi, temir yo'l alohida edi oldin. Davlatdan alohida, o'zining anaqasi bor edi. Bu yerda ishlasang hamma narsang yaxshi bo'ladi, oyliging vaqtida o'zini bolnitsasi bor, kasal bo'lsang bir nima qilsang alohida. Hamma narsa doimiy bo'ladi, i gullab yashnaydi. Pensiya olib, Angren pop endi qurilganda. Buyuk kelajak. Bo'ldi, mana yo'l ochildi, bag'i gullab yashnaydi dedi. Hozir hamma yoq ajra yotibdi. Temir yo'lda ichida ham hozir bo'lni ishlab yotibdi. Shu. Okay. Shu uchun yo'nalishingiz bo'yicha ishlamagansiz. Shuning uchun emas, universitetga institutda kirgan paytim. Kirganman, birinchi yil yaxshi, keyin yoqmasligini boshlagan. Ishlayotgan joyingizda texnologiya so'zidan tex so'zi bor-ku, to'g'rimi? Mazaku? Bekor ketmaydi-ku, masalan, o'sha yerda o'qigan narsangiz ham bu hayotda kerak bo'ladi. O'zbekchilik bilan texno bor. Chiqmasan ko'chada aqlli almashtirish kimdir temir yo'l haqida aqlli qilayotgan bo'lsa, masalan, misol uchun temir yo'lda nimalar zapchaslarini qilyapmiz. Qanday qo'lim aytsa, o'zimga bor savodim, o'zining zavodi bor deysiz-da. Ayta olaman. Nodirbek. Shuni to'g'ri o'qish. Yaxshi. Nodirbek. Nodirbek. Ha? Ha? Ye, man. Davom eting. Man boshqa lojim yo'q edi. Jurnalistikadan boshqa hech qaysi universitetga kira olmasdim. Realni. Agar jurnalistikaga topshirmaganimda boshqa universitetga kira olmasdim. Man prosta rus tiliga tayyorgarlik ko'rganman. Grammatika literaturasi. Ingliz tilidan qanaqadir qilib 18 ta ishladim, o'zim ham bilmayman. Taxmin aralash tavakkal, rus tili ijodiy. Ijodiyda ko'p gapirdim, shuning uchun balaroq bal oldim. Bo'ldi, boshqa universitet kira olmasdim. Universitet kirishim kerak edi, shart edi, chunki qarshida nima ish qilishim bilmasdim. Qilardim tam. Fotograflikni o'rganayotgandim, studiyada ishlayotgandim. Akam studiyasi bor edi. Tam video operatorlik qilishim mumkin edi, to'ylarda boshqasi qilishim mumkin edi, lekin bu yoqqa kelishim yetuk bir jurnalist bo'lib yetishaman deb kelmaganman. Prosta Toshkentga kelishim kerak edi, shtobi keyingi level qanaqadir yashash tarzi o'zim uchun. Noyetuk jurnalist bo'lishmi? Нет, просто universitetga kirishim kerak edi. Просто как вот universitet, chunki 1 yil yiqildim-ku men. 1 yil yiqilganimda o'zimni ortiqcha his qilishni boshlaganman uyda. Mahallaga chiqa olmay qolasiz. Mahallaga chiqa olmay qolasiz emas, masalan. Yo'q, anaqa qizga qaramay qo'ygandir mo'jiz. Ne, unaqa emas, men qarang-da, men hozir kulgili tuyuladi-da, o'sha vaqtni tasavvur qiling, sinfdosh bo'lasiz-ku, sinfdoshlaringiz bo'ladi, kursdoshlaringiz bo'ladi, ko'changiz, qarindoshlaringiz, hamma joyda taqqoslashni ko'raverasiz-da. Masalan, Nodir, sen yiqildingmi universitetdan? Ha, men bu kiribdi universitetga. A, yo'q-a, qayerga kiribdi? Ergatsiyaga kiribdi. Byudjetga necha ball bilan? 65. Masalan, necha olding? 126. Ha, kiraolmabsan-ku, bari muhim o'kiribdi-ku. И bu gapni bitta-ikkita eshitmaysiz-da, eshitaverasiz, eshitaverasiz, eshitaverasiz. Mana stereotipni ishlagan, o'ylaganman. Men вообще man g'irt ma'naviyatchi edim. Типа g'irt komolochi bo'lganman, вот yarisni komolochi. Ma'naviyat, ma'naviyat bizning kelajagimiz degan nechta maqolam bor gazetada. To'g'risida, yoshlar bir baloyimiz, klubni do'st bilgan, klubni uy bilgan men ahmoq deb kompyuterxonada o'tirganlarni, kompyuter o'ynayotganlarni yomonlaganman. Ha, tushunarli anaqa. O'qish haqida. Tipa, da, короче, aytmoqchi bo'lganim, prosta men Toshkentga kelishim kerak edi. U keyin kelgandan keyin shu sohada ishlayman deb boshqa narsa qilib, lekin afsuslanmaysan? Umuman olib qaraganda, afsuslanishga haqqim yo'q, boshqa yo'lim yo'q, lekin afsuslanaman. Blin. Masalan, o'sha vaqti balki birorta akam biznes qilgan, shunga yordamlashib qo'shimcha o'zim nimadir qilishim mumkin edi, kredit olib qanaqadir biznes haqida o'ylashim mumkin edi. O'zimga ishonch bo'lmagan, hozir bor u ishonch. Hozir afsuslanasiz, afsuslanmaysiz, bilmaysiz, yelik-kellik. Umuman olib qaraganda afsuslanaman, bekorga o'tqizibordim, universitetdan hech narsa olmadim, nomdan boshqa. Balki masalan ishxonaga stajirovkaga olinglar deganda, universitetda shu universitetda o'qiyman degandan keyin olishganda, shunga yordam bergan bo'lishi mumkin. Ya'ni men 4 yil to'lagan kontraktim, 4 yil to'lagan nimam, shunchaki o'sha ishga borayotgan vaqtim, men shu universitetda o'qiyman hozir deyishim uchun to'laganman. Nechta million to'laganman. Olishganda, olishganda. Da, men shu ma'noda-da, no, aynan universitetga o'qish nuqtai nazaridan, bilim olish nuqtai nazaridan 4 yil bekor vaqtim ketkazdim deb o'ylayman. Ishda o'rganganmiz, hamma narsa. Hamma narsa ishda o'rganganman-da.
üniversite hiç bala uğrayamayım. Olimda ham shunaqa menimcha. U verinni ayta olaman bu gapni. Universitetda o'rganmaganman. Universitetda hech qanday menimcha birdan ishni o'rgatib qo'ymasa kerak. Ishni o'rgatib qo'ymaydi. Lekin detalda bizda rasmda bir nimalarda o'rgatadi. Olimnikiga yaqinda sohamiz. Bu narsani o'rganish qiyin. Ko'rib o'sha bura o'rganmasangiz agar. Texnik sohasida o'qish juda ham qiyin, chunki bizda o'sha texnika sohasidan ko'ra sanoat oldinga ketib qolgan, ya'ni o'qishdan ko'ra sanoat oldinda. Adabiyotlar orqada qolib ketdi. Adabiyotlar sayus paytini kamas. Yo'q, mana adabiyot, yangi adabiyot topib o'qilsa ham, uni o'sha o'qishga kerak bo'ladigan masalan, o'lchash asboblar bo'lishi mumkin, qanaqa laboratoriya anu jihozlar bo'lishi mumkin. O'zbekistonda yo'q bu narsalarni o'rganish uchun. Ha, okay. Hep bo'pti, xullas jiddiy mavzu bo'lib ketdi. Juda qop ketdik. Qarchi universitetda. O'zingchi? Ha? O'zingchi? Men aslo bilmayman. Men universitetda o'qish kerak deb so'rayman. Universitetda o'qish kerak emasligini, 4 yil bekor vaqt ketishini tushunish uchun ham 4 yil institutda o'qish kerak-da. Bo'lmasa tushuna olmaysan-da, afsona o'tasan. Ko'pchilik masalan, mana bir universitetda o'qishda foydasi bo'ladi. Birinchidan networking. O'zbekistonda eng katta manchida, manchida universitetda eng birinchi o'rdagi narsasi networking. Toshkentga kelasan, qanaqadir kruga-zoring bo'ladi, o'zingga o'xshash qiziq masalan, deylik, narxozgami, texnikaga mi qayerga kirgan bo'lsang ham masalan Toshkentda o'zing qiziqishingga oid, masalan qiziqishing boshqa futbol bo'lsa ham, futbolga qiziqadigan sherik topib olishing mumkin-da. Mana shu o'sha texnika universitetida ham yoki boshqa joyda. Hayoting dalishi davomida ham gaplashadi. O'sha kurgazor topish uchun universitet bizda menimcha eng katta imkoniyat bo'lsa kerak. Bundan boshqa joy bilmadim masalan. Universitetdan boshqa maktabni bitirgan yoki endi maktabni bitiryapti-yu hozir hamma. Maktabni bitirgan odam uchun networking qilish uchun eng yaxshi yo'li menimcha universitet. Ki davlat universitetlari agar kira olsa arzon ham. To'g'risi bizda davlat universitetlari arzon, masalan to'g'ri bilim berishi yo bu yoqda ishimiz mumkin. Taksibi. Lekin bilim olaman deb kirish unchalik to'g'ri emas. Universitet mana sal tushunish kerak, universitet mana noldan seni kelasan, topoysan, seni birdan taqib etib odamni kadr qilib qo'ymaydi. Sen o'zing bo'lishing kerak-da. Ya, xo'p, senga o'sha instrumentlarni berish kerak-ku. Masalan, deylik, kontrakt to'layapsan, unga javoban nimadir olishing kerak-ku. Prosta kimdir prezentatsiya tayyorlab kelganini qarab o'tirishing kerak emas-ku. Yo'q, kanishna. Bir kun oldin tayyorlanib kelgan o'qituvchini eshitib o'tirish, ya'ni u temani bir kun oldin o'qib kelyapti. Kanishna. U endi ta'limda bizdan ta'limda kamchiligi u. Shunda keyin urshanga yarashadi, mana masalan, hozir qancha o'rtacha kontrakt, 5 stipendiya. Bizaniki 9 9 million edi. Men magistrga 14 million. Yo'q, 5 stipendiya kontrakt aytaman. Ha, kontrakt. 14 million. 6.5, 6.5 edi. 5 stipendiya. 5 stipendiya hozir magistrga 14. Shu eng qimmati 14. 6.5 edi. Eng qimmati 14. 1000 dollar bo'ladimi? 1000 dollardan sal ko'proq bo'ladi. 1000 dan sal o'sha. Nu, yuridikda masalan 1000 dollar. Eng qimmatida bu 6-7 millionlik yo'nalishlar ham bor-da, misol uchun 6-7 millionga bundan katta narsa kutish o'zi noto'g'ri narsa menimcha. To'g'risi mana yaxshi ta'lim, mana unaqa yotlab kelmaydigan domlaga bormoqchi bo'lsang, mana Akfaga bor, mana Amici bor, manaqa profi balobattarlar bor masalan-da. Qanchadan berishgan bizga ular? Reklama uchun. Nu, bla. Ya, umuman. Ya, qara. Demak, umuman olib qaraganda, networking uchun hayotni dalishi, o'sha hayoting yaxshi bo'lish uchun qaysidir ma'noda vazmojnosti bo'lish uchun universitetga kirish kerak. Lekin undan dahshat qanaqadir bir bilim berib tashlashni kutmaslik kerak. O'zing o'rganishing kerak. Shunaqa xulosa bo'lyapti. Menimcha Lubo universitetda masalan, o'zining sohasini biladigan o'qituvchi bo'ladi. Borib, oldiga borib, domla mashni o'rganmoqchiman, narsa qiling, buni qiling desang, hech qaysi domla yo'q, meni vaqtim yo'q demasa kerak. Aytaverayim, Asad aytaverayim. Aytaver, mayli. Qarochi, domla o'qituvchisini ismini aytmayman-da. Juda qattiq qo'ldi endi. Bola aytyapti, mish-mishlar yurardi, o'qituvchi garuchi pora olib ham, masalan, 100 dollar, 200 dollar olib ham, uch qo'yib o'tkazgan deb qo'rqitardi sessiyada. Darsida qisib o'tiringlar dedi. Keyin bir kuni kelgan Asadxon o'zicha geroy edi. Universitetga majburlab kirgan, majburlagan kirgan, o'tiradi, kompyuter o'ynab o'tiradi, kod yozibdi. U domni dars o'tyapti, o'rgin ko'rib qoldi Asadni keyin. Keyin yig'sir kompyuteringni oldiga keldi. Yo'q dedi. Nima qilyapsan dedi. Qiziq emas menga darsingiz dedi. Domlaga qarab, domlaga qarab aytyapti. Biz gapirishga qo'rqamiz domlaga. Keyin tur chiqib ketdi dedi. Noutbukni yig'istirmadi bu. Yig'istirdi deysan, tur chiqib ketdi. Men bu domlaning basharasiga qarab, pashol. Ammo domlaning basharasiga qarab qo'ydi. Tamoz administrativkaga gapirib qo'yding. Vabshe, biz shokda bo'lganmiz, bor-ku. Tentangmi? Bo'ldi, haydalib ketdi deb o'yladik-da. Qo'rqamiz-a. Atak nima qamiz? Keyin uylaringga chaqirtirishdimi?
Bizde eng zo'r yo'li shuki, uydagilarni chaqirtiradi. Любой вопрос. Асат қилган йўли ҳам тўғри эмас. Энг қизиқ машина асат уйдагилар чақирди. Ҳа, йўқ, уроқ қилиш керак эмас. Асат сенмим, асат камерага айт. Айна ўша домларга қараб айтмагандим, просто пичирлаб, секин чиқиб кетаётган вақтимда айтувдим-да. Эна, гайп, ана қилиб айтувдим, эшитилди. Мен сабаблар айтиб олгандирман. Айтувдин, айтувдин, нима? Лекин айна домларга қараб айтиш. Я мана асат масалан kompyuter o'ynab o'tirardi, ko'p domlalar indamasdi bunga masalan. O'ynab emas, kod yozibdi. Kod yozdi. Shu seriya chiqib ketgan kompyuter o'ynash degan narsa. Sen kod yozdingmi bu? Kod yozgan. O'ynayotgan bo'lmaganda, men Need for Speed Counter Strike o'ynayapman. Hop, baribir ham o'qishi boshqa-ku bu. Narkozda o'qiydi-ku. Hop, ish qilib o'tiribdi-ku. Ish qilib o'tirsa indamasdi. Xullasda shunaqa narsalar bo'lgan masalan. Yana zo'r kemani ochding bo'yi. Otonani chaqirish. Sizlarda bo'lgan. U bor-ku bir. Kuchukda ham ko'rmaydi. Universitetda 16 yoshda pasport olasan. Bo'lmasa 18 yoshga to'liq naqa muammolar loyiqatiga ega bo'lasan. O'zingni harakating ustidan o'zing javobgar bo'lasan. Lekin sen 20 yoshda universitet o'qiyapsan, otonang chaqiradi. Yo, mayli, sen xotining bola chaqing bo'lishi mumkin. Universitet o'qiyotganingda. Shunaqa kursdoshlarimiz bor edi. To'g'ri, bizda ham. Menda kursdoshlarimni ota-onasini chaqirish holatlari ko'rganman, 2 marta bo'lgan. Men jinnib qolganman eshitganimda. Tipa pitir-pitir qilib yuribdi kursdoshim, nima bo'ldi desa, bitta o'qituvchi bilan tortishib qoluvdi. I bir payt men nima gapsam, ota-onam kelibdi debdi. A, o'sha ayasi kelgan. Nima ketsam, shu dekan chaqirtirgan debdi. 3-chi kursimizda bizda. U bola tushunishlaring uchun ishlaydi, biznes qiladi. Boyki chet eldan tovar olib keltirib, tam sotish, mana shunaqa o'zining biznesi bor, firmasi bor-da, shu narsa bilan shug'ullanadi. I normalni soqqalantiradi u. O'qishga nimaga kirgan, shu ota-onasini aytishi bilan shu diplomi bo'lish kerak bu deganda, 3-chi kursimiz, kursmish, mish-mish. 3-chi kursimiz u где-то вот 2-ni boshlab normalni biznes qilib, normal soqqa topib, короче, o'zining hayotini tiklab normal bo'lgan bola. Ota-onasi orqasidan kelyapti-da, u вообще aloqada yashaydi u bola. Kelyapti-da degan, ha, xo'p deb. Ota-onani chaqirtirish, mana maktabda qilish kerak-da, bolani shapallab urmang. Nimadir qilsa-da, maktabda chaqirish kerak. Universitetda endi ito o'ziga tushuntirib bo'lmaydigan vaziyatda. Yo, yana universitet vaziyatida mustaqil shaxsni tarbiyalashdi. Buni bir teng yo'lmaydi-da, talabani masalan, ota-onasini chaqirib. Ta'lim tarbiya tushunchasi borligidir, ya'ni ta'lim emas, ta'lim chiziqcha tarbiya universitetlarda ham. Ta'lim tarbiya sohasi deydi. Ho'kizni kim tarbiya qiladi? Ho'kizli bola deydi. Ho'kizli bola, oilasi bor. U gap ham eshitdi. Men eshitganman, shu universitet vaqtida dars bo'lish kerak bo'lgan vaqtida, agar student bilan nimadir bo'lsa, masalan, dars kelmasa-da, tam nimadir qilsa, universitetga qanaqadir gap deyish mumkin ekan. Sen davomat qilmagan. Osti buzyapsan. Sen tipa davomat qilmagansan, qayerdaligi bilan ko'chaga chiqmaysan. Masalan, esinglarda ham yo'qmi? Bizning institutda o'qiydigan bitta bola GAI'ni mashinasini ustidan olib chiqib olgan GAI mashinasida olib qochgan. Bunaqa vaziyat ko'p bo'lgan. Xullas shunaqa bo'lgan, undan institutga gap degadi, dekanga, hammasiga. Shundan qo'rqadi ular, shuning uchun davomat qiladi. Mana bizda anu ko'chada nima ota-onani chaqirishiga yana bitta yomon tomoni bor-da, masalan, o'zing kelib turibsan, uzr so'rading, bo'ldi-da, seni uzring o'tmaydi. Na, ota-onaga chaqirish. Bir tiyin, masalan, kontraktingni o'zing to'lasang ham bir tiyin. Mana uydagilarga kelib uzr so'rash kerak. Bitta narsada keysdan keyin men o'qigan litseyda mana shunday to'xtagan. Prem haligacha to'xtagan ota-onani chaqirish. Ishon, mana bu 2018-yil qarshidagi litseydan birda ota-onani chaqirishgan, biz juda ko'p bo'lardi. Juda strogi edi, sal narsaga ham chaqirardi. Ota-onani chaqirganda, xullas 3-chi kurslarda test o'tilardi, DTM testi o'tilardi bizda. Qayta-qayta har oy bittadan o'tilardi-da. Keyin hamma ota-onani chaqirib, bolalarni chaqirib, kim past olgan, kim baland olgan aytilardi hammani oldida. Masalan, deylik 3-ta fandan DTM topshirdingiz, hammaday yozdingiz, har oy bo'ladi pulni to'lab. И deylik kimdir 150-160 170 yig'ib qoladi-ku, chaqiradi-da, qanaqadir faxriy yorlig'i berib, hamma ota-onani oldida rahmat sizga u deydi. Hamma ota-ona deganda aynan o'sha yo'nalishdan. Ijtimoiy fanlar, meditsina, hamma tibbiy fanlar hammasini alohida-alohida qilib yig'adi. Xullas, bittasida bola kam bo'lib qolgan. Kam bo'lib qolgan, qanaqadir moment bo'lganda chiqib ketgan, aqlli, o'zi normal yechayotgan bo'ladi. Yechayotganda chiqib ketgan, oxirigacha yechmagan, uni hisoblab olishganda 30 ballmi, shuncha ball chiqqan uniki. Ota-onasi kelgan bo'lgan, turg'izgan, oddiy oiladan bo'lgan.
chekka, chekka qishloqdan kelgan, ayasi aynan shu majlis uchun kelgan, har doim rahmat eshitib yurgan bo'lgan. Masalan, direktor ham taniydi-ku, har doim rahmat aytib yurgan bo'lgan, lekin inobatga olmaganda buni. Prosta nima bu ahvol? Nima bu beparasatlik? Qarasangiz bo'lmaydimi? O'qishga keladimi? Nima qiladi? deb mana shunday gapirib tashlaganda, direktor tushunyapsizmi? Onasini. Bolasini ham oldida. I nimaga borgan? Uyga borgan. Xullas, ancha mashmasha bo'lib ketgan, o'zini uyida ham, boshqa joyda ham, o'qishda ham siqilgan, u ta'sirchan o'qiydi ham. Batam bola deydi-ku. Ustidan kulishmani desa, aytmayman. Rostdan o'qiydigan, sodda, ta'sirchan bola bo'ldi, shunaqa bo'ladi-ku. I suitsid. Suitsid? Direktorga keyin nimadir qilishgan? Aynan shuni orqasidan suitsid bo'lib ketgan. Bir haftadan ichida. Ha? Direktor javob bergan? Niyat. To'xtang, direktor emas. Direktor emas. Bitta nima bo'shatilgandi shuni orqasidan. Zam direktor dadashmasam, zam direktor gapirgan bo'lgan. Zam faqat zamlar jazolanadi. Zam direktor gapirgan edi. Vot, zam direktor gapirgan edi, i zam direktor bo'shatilgan. Uni o'tirgan o'sha guruhpasi tarqatib yuborilgan. Ya'ni bitta guruh bor, prosta boshqa guruhlarga tarqatib yuborilgan. I bo'ldi, ya'ni shundan beri men haligacha 1-2 o'qiydigan bola bo'ladi. Ba'zi so'rab qolaman, ota-ona chaqirlayaptim deyman, haligacha mana shu tema hozir yo'q, yo'q bo'lib ketgan shunda. Bitta. Bu risk kattada. Shunaqa narsa voqea bo'lsin aytmoqchi bo'lganim, shu narsa inobatga ham olinishi kerakda, shu ota-ona chaqirib gapirib, narsa qilish. Ota-onani chaqirishlar, chunki 18 ga to'lmagan bo'ladi. Skorey всего. 16 da pasport olamiz biz. Yo'q, 16 da pasport olasan, lekin 16 da pasport olasan, 18 yoshdan muammo bo'lmaydi. Muammo layoqatiga ega bo'lmaysan. To'liq. Ungacha chaqirsa bo'ladi, lekin mana bu universitetda ota-onani chaqirtiradi-ku, lekin ishlaydi-da, to'g'risini tanlanglar. Ishlashidan ham viloyatdan kelib ketadi-da ota-ona. Keyin xuddi shunaqa narsa bo'ladi-da, viloyatiga telefon qilib Toshkentdagi o'g'li yo qizi haqida nimadir desa, bizda ota-onani o'zi ham bo'ladi. Lekin qaranglar, nimaga chaqiradi ota-onani? O'qituvchi bilan urushib qolsa, darsga kelmay yursa, ignor qilib yursa. Egosini bostirish uchun menimcha. Yo'q, qanaqa vaziyatlarda chaqiradi demoqchiman. Men shunaqa vaziyatdan ko'rganman. Ya'ni darsga vobshe kelmay qo'yadi yoki o'qituvchi bilan urushib qoladi. Faqat shu ikki vaziyatda bilaman. Narushkani qilgan bo'ladi-da nimadir. O'zidan o'zi chaqirmaydi. O'zi bilan kelishni imkon bo'lmay qolganda. Shunaqa aytiladi. Kelsa ham, lekin baribir uydagilarni chaqirib, uydagilarni olib. Qonunchilik bo'yicha haydab olish kerak, nima qilish kerak? Qaysi? Qonunchilik bo'yicha agar inagalik-ku bu ota-onasini chaqirib narsa qilish. Masalan, kak shaxs sifatida gaplashayotgan bo'lsa, talablar bor, bo'ysunmayapti, qilmadi, nima qilish kerak? Haydab olish kerak. Qonunchilik bo'yicha mana 72 soat dars qoldirdim. Haydab olmaydi, masalan, o'sha muassasani o'zini qoidasi bo'yicha nizom bo'ladi yoki qanaqadir odob-axloq kodeksi bo'ladi. O'qish kirganda qo'l qo'yadi. Da, qo'l qo'yasizlar hamma endilar. Men ham qo'yganman. O'sha yerda yozilar qanaqa agar bajarmasang, o'tdagi majburiyatlaringni bajarmasang, senga qanaqa jazo ko'rilishi haqida yozib qo'yilgan bo'ladi. Lekin shunaqa jazo o'sha majburiyat bo'yicha o'zi haydash kerak. Lekin haydamaydi bizda mehmon. Haydaydi, lekin o'sha ota-onasi keladi orqasidan shunaqa bo'ladi. Haydamaydi. Shunaqa qoladi. Buyrug'ini chiqarishadi uni. Kimdir bir kishi qo'l qo'ymay qo'yadi. Ota-onasini chaqiradi. Ota-onasiga o'zi so'raydi. Boyagi shuncha qog'oz yetib tashlanadimi? Chekkaga olib qo'yadi. Keyingi nar o'sha qilganda boyagi buyruq yana qaytib chiqadi. Buyrug'ing turibdi deydi. Masalan, yuridiskida anaqa narsa bor. Agar bo'ysunmaydigan bo'lsang, birinchi ogohlantirasan, dekanatga chaqirasan, ogohlantirasan. Ikkinchi martaga yana shu narsa takrorlanadigan bo'lsa, senga haybsan chiqadi. Yoki tushuntirish xati yoki haybsan. Uchinchisi, seni haydab yuborishadi. Hamma universitetda har xil lekin. Da. Hammada har xil. Bir xil haydab yuboradi. Yuridikda qattiqroq menimcha. Bizda qattiq. Men masalan hozir ham qattiq edi. Men masalan universitetimni hayit qildim-ku, lekin bir tarafdan normalni o'qisam ham bo'lardi-da, normal universitetga ko'p e'tibor bermagan sababi ish deb o'ylardim-da, pul topishdi. Hozir men bitta mavzuni ochmoqchiman, shuning uchun uzoqdan salob kelaman. Aytmoqchi bo'lganim, bizda balki tam o'qish bilan problema bo'lishi, ya'ni tam kadrlar masalasi, boshqa narsalardagi o'sha problema. Studentlar o'qishga kirgandan keyin faqat endi bo'lmay kirib oldim o'qishga. Endi ishlab kontraktimni to'lashim kerak yoki tam bilmadim, ishim uchun pul to'plash kerak. Toshkentda yashash uchun. Mana shunda balki o'qimas. Motor narsa shu. O'qishga kirgandan keyin, universitetga kirgandan keyin naborot o'qish kerak. Endi biz universitetga tashlab qo'yamiz hozir temani. Lekin aslida bu tomonda ham normalligina problemacha bor-da. Studentlar o'zicha o'qiyman deb o'lib ham turgani yo'q-da. Ya'ni talab qilsa o'qituvchi ham beradi-da. Ya'ni almashtiradi boshqa o'qituvchini, o'qituvchi ham sal seriozniroq tayyorgarlik ko'rishni boshlaydi, bir kiyib qo'ygandan keyin. Hamma narsada kamchilik bor-da, mana polniy sistemadan turib, seni o'qishga kirishing, o'qishdagi motivlaringdan tortib, o'qituvchilarni
va dekanat degan tashkilotni bo'lishi, masalan, dekanat bo'lish kerak, kurator kuratorlar hozir olib tashladi endi, to'g'rimi? Tutor bo'ldi. Tutor bo'ldi. Tutor ham yo'q hozir menimcha. Bor, bor, bor. Ko'p joyda yo'q, bizda yo'qdi, tutor bo'lmay qoladi oxirgi payt, to'g'rimi? 4-kursda yo'qdi. Zamdekan bo'lar, zamdekan qaraydi, bo'ldi, tutor ketdi, anaqa tergab yurmaydi. Oldin bo'lardi lekin. Nima kerak? Men hozir kun kecha kimdir guruhga tashadi-yu, qaysir mayli universitet nomini aytmaymiz. Yangi yilda 93% uyga yengil avtomobilda ketar ekan, uyga kelib ketish anaqa dinamikasini nazorat qilinglar. Anaqa xavfsiz yetib borishni ta'minlanglar deb anaqa dekanatga topshirdim. Tushunmadim, tushunmadim. Ha, qilib ta'minlash kerak ekan. Qaydan bilasiz? Yengil mashina bo'lsa. Hamma taksistlar tazavvur qiling. Normalda o'qituvchilarni darsdan keyin bo'ldi, studentlarni uyga olib qo'yilsa-da, mashinaga o'tirib hayda. Biznes qilsa-da, 10 ta mashina arendaga olib, taksi qilib. Hayda. O'sha kuratorning yuziga telefon qilib aytishi, aytiladi talabaga. Yetib bordim uyimga sog'salomat shunaqa mesaj. Ketishdan oldin ariza ham yozadi. Shunaqa narsa. Ishdan chiqib qolsa, ishga topshirib, qidiruvga beradi. Yangi yilda pirotexnika ishlatmayman. Ishlatmayman. Maktab yozardi. Shunaqa deganlarga bizda bitta holat bo'lganda, qanaqadir qayerdadir talaba o'ludiki, gazdanmi, bir nima bo'ldi. Hali hamma joyda. Hali o'ldi. O'shandan keyin bizda Telegram guruhi ochib, har kuni ertalab turib salom yozib qo'yasan deb aytardi-da bizga. Salom, Asadxonman, tirikman deb yozdi. Men bilmayman, tirikman o'qigan, o'qimagan. Yo, kim borgan, o'qigan bormagan, ham bilmayman. Kim turingan? Sen o'lsan, sen o'lib ketganda o'ylashga salom deb yozmaganing. Sen yo'qsa o'lib ketuvchi. Yo, mana yana nima degan edi? Bittaga anaqa ham tilxatam chiqib ketuvdi-ku, men agar o'zimga nimadir bo'lib qilib qo'ysam, dekanat aybdor emasmi degan. Shakar, suitset qilsam. Ha, prikolmidi u? Yo, unaqa narsa yo'q, unaqa narsa yo'q. Ya, qara. Ne to'xtaylar, suitset masalasida bordi shekilli. Yo, u maktab paytida bormasmidi u narsa? Tilxat doim kuchli qurol bo'lgan. Sevgi chiqdi lekin uni. Tilxat mayli, yana bitta narsa sevmayman degan. Ha, uni tutor, sevgi haqida ham bor deb. Sevmayman bilan. Uni qanaqa kontrol qiladi? Qalbinga anaqa datchik qo'yadimi? Sevib qolyapti, sevib qolmayapti. Birorta qizni sal qarab tursang-ki, qaram. Bro, qaram. Bro, qaram. Vallohi yo'q aytdim. Bila, bu zavol qilib o'tishim deb kommentda bor-ku. Anuda mana yana kim? Mana yildi o'rtasidami tutorlarga, kuratorlarga topshiriq beradi. Sen uyda kvartirada borib dars qilayotganing bor, rasmiy kelishga ko'rinadi. Ammo nimaga kerak u? Masalan-da, seni dars qilishing universitetga kerak-da, tasavvur qil. Nimaga? Sen dars qilayotganing nimaga rasmiyga tushdi? Kuratorim bilan rosa urushganman-da. Qarindoshimnikida turaman deganman, kelmasin uyga deb. Bo'pti unda, nima, qarindoshingnikiga boramiz. Har kuni o'qishga kelaman, qachon borasiz deyapti. Keyin nima o'qishga kelmagan kuning bo'lmasa, ular uyda bo'lmasa-chi, ular uyga olib kirib siz bilan rasmga tushaman bo'lsam. Xullas, oxiri kelmagan uyimga-yu, lekin bir yil gapirib yurgan. Shunaqa rostdan bor-da, masalan. Men ham vaqtim yo'q, yotaman, ishlaman, balo vatarib tushmaganman-u, lekin boshqalar bilan rasm tushganmi? Menda yotoqxonada bo'lsang, shunday prem kirib keladi eshikdan ochib. Mana birinchi kursda bo'lgan, kelganimda adashmasam 5-chi yoki 6-chi oy kelganimda, karantin boshlanishdan oldinda yangi tutor qo'yilgan i men o'sha vaqtda bilasam 9 kishimi, 10 kishi yashaganmizda, 2 xonali kvartirada. I takoy o'shanda kelaman debdi-da u. Bu yerda hali pluslar ham nima emas edi. U vaqtda o'tiribman. Ishtab yo'q edi. Ishtab ham yo'q edi. Itagoy, u bola vashcha har xil joyda o'qiydigan, har xil joyda ham qaysidir umuman o'qimaydi, ishlaydi, mana shunaqa bola. Uy bardak. Kunduzi uxlashi mumkin, kimdir kelib kechasi. I kim, mana bular rasm tushib ketmoqchi-da. Men aytaman, nimaga deb so'radim-da? Nimaga deb so'rayapman-da? Tam kriteriyalari bor ekan studentga kerak bo'ladigan. Ya'ni o'qishing uchun stolling bormi? Xolodilniklar bormi? Gaz bormi? Tipa sharoiti bormi yashash uchun, tam svet, boshqa-boshqa, ya'ni svet nimalar problemalar yo'qmi? Men aytdim, xo'p dedim,
agar shu problemalar bo'lsa boshqa kvartira topib berasizmi dedim. Ya birinchi o'rinda talabaning kvadrati bo'lish kerak, odam yashaydi. Ya, kvadrat joyda. Mumkin emas, mumkin emas. U boshqa topib bermaydi. Tuzatib, o'sha yerda maksimal rasmga tushishga harakat qiladi. Ha, da, da. U boshqa tursin, chiroyli qilib qo'y. Men aytaman, siz kelsangiz deyapman, ha? Botman qonun qoida bo'yicha yashamayman deyapman. Bu aniq kelmasangiz ham ayta olaman buni deyapman. Yaxshi emas sharoitim deyman. Meni ham kvartiraning egasini ham xaf qiladi. Men aytaman, yaxshi emas sharoitim deyman-da. Rost, uning ortiqiga pulim yo'q. Endi keyin aytibdi, ayor tushish kerak, bu o'zing tushib tashlab yubor dedi. U bo'ldi, bu bo'ldi, xolos esdan chiqib ketdi. Nimadir bo'ldi, hozir islom meman tashlaganim yo'q. Tashlaganim yo'q. Prosto kulgili situatsiya bo'ladi, men so'rayman. Xo'p, o'sha muammoli bo'lsa boshqa kvartira topib berasizmi deyman-da. Qattan topadi. A, universitetda obshagasi yo'q. O'zi qonun qoida bo'yicha agar yomon sharoitda yashayotgan bo'lsa, universitet nima bilan ta'minlab berish kerak? Yotoqxona bilan. Obshitsiya bilan ta'minlab berish kerak. Universitet obshitsiyasi yo'q, qanday ta'minlab beradi? Yo'q, obshitsiya bilan ta'minlab berish kerak degan narsani bo'yniga olmaydi-lar universitet. Yo, o'sha vaqtda agar dahshat vaziyatga tushib ketib qolsang, u bo'yniga olmaydi, dahshat. Qara, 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 qara. Senga obshitsiyani kimga berishi bo'yicha, obshitsiyada joy kimga berishi bo'yicha taqsimot bor-ku. O'sha vaqtda boyki, nima deydi? Onasi sharoiti temir daftar, nima daftar degan narsalar yo'q edi. Prosta qaysi uzoqroq viloyatdan kelsa o'shanday edi. Ana Qashqadaryodanmi? O'shanda ham hozir ham mana hozir ham butun O'zbekistonda yotoqxona solib chiqsang ham talabalarga yetmaydi. Tushuntiraman. Prosta shu yotoqxonada yashashni ham xohlamaysiz-da. Xohlagan kuni olib chiqib, o'sha vaqt xohlardim. O'sha vaqt shunaqa sharoitda yashardimki, xolis supurmagansiz. 7:30 da turmaydi. Badan tarbiya qilmagansiz yo'q. Bari yig'ishtirganman bir marta. Men ham azob olgan ekanda. Qarindoshim uyda turganman. Ya, men shu sevgi dedinglar-ku. Ana yaqinda anaqa chiqib o'tdik-ku, to'g'rimi? Ana zakonchi o'tiribdi-yu oldingiz endi. Nima? Anaqa gap otish temaga, gap otishga ham anaqa ishtirof qoladi dedi-yu. Keyin qizlarga, короче, buyul bo'ldi shu narsa, to'g'rimi? Qizlarga gap otsang ham endi ishtirof to'lagan degan narsa. Gap otish emas, shilqimlik. Shilqimlik, harazman. Shilqimlik chegarasi qayerda shu? Amne qilib qilishni boshlasang, o'sha yo'q, men o'shada qushtak chalishga ko'rsdi. Yo'q, yo'q. Mana aytdi qushtak chalisham shilqimlikka qarasmiki kiritib aytibdi. Qonunchilikda bormi? Qushtak ham deb yozib qo'yibdi. Yo'q, u qonun tasdiqlanmadi, yo'q qolib ketdi. Yo'q, tasdiqlanmadi emas, kuchga kirgan. Nima? Bola qizga yoqsa bu gap otish, bola qizga yoqmasa bu shilqimlik. Plus, plus, plus. La. Yevat. Asad qonuz o'ylab topdi uni. Yo, uchun ham ariza kerak-ku. Ariza kerak. Odamlar akasiga, dadasiga aytmaydi, gap otganini borib, militsiyaga ariza yozishni osonlashtirib qo'ysa bo'lmaydimi? Birorta bola, birorta bola, birorta qizga gap otsa. Gapingizni bo'ldim. Gapiravering. Birorta bola, birorta qizga gap otsa, orqasidan yursa, uygacha kelsa, boshqasi qilsa, qizlar akasiga yoki dadasiga aytmaydi, militsiyaga borib aytadimi? Uchun ham ariza kerak-ku. Anaqa qilish kerak-da, u qizim katta bo'lgandan keyin Elsaga aytsa, uyiga aytsa, uydagilar noto'g'ri tushunadi. Sovchi yuborsin deydi. 50% dan ko'prog'i yo'q, qizim kimdir bilan gaplashib yurgan, shuning orqasidan Elsa kelyapti deb o'ylaydi. Ha, yana gap deyadi. Uyiga bormaydigan, prosta qiz ariza bersin-da, qanaqadir programma ham ilovadanmi? Ya, borsin o'zlari ham qilaversin. Programmasi bormi? Yo, yana bitta narsa bor. Jamoat transportida harassment kami, nima edi nomi? Azizaga Umida, Kolumida. Kolumida bor. Kolumidaga qilsa shunaqa narsa. Yana bitta narsa bor, agar militsiyaga yoki gap bo'lib chiqib ketadigan bo'lsa, qizni o'zini obro'siga ta'sir qilib qo'yadi. Bu o'zi naqaga, mana unaqa gap deb qoladi. Yo'q, o'zbek. Da, o'zbek. Bo'lmasa noto'g'ri. Birinchi shubhalanishni boshlaydi qizni o'zidan. Da, qizni o'zidan shubhalanish. Boladan emas, o'zidan. Yoki shunaqa situatsiya bo'lishi mumkin, masalan, ko'chada turganda qizga kelib, masalan, gap otib narsa qilaversa-da, o'sha yerda turgan masalan militsiya xodimi yoki milliy gvardiyaga qara mana menga gap otyapti deyishga qonuniy uje haqqi bor. Haqqi bor bo'ldi. No i tak bu bo'lmagan taqdirda ham aytganda qarardi o'sha militsiya bilan nima gvardiya. Yo'q. Shuna endi asos bor-da. Yo, endi qonuniy asos bor deyapman. No menimcha bilmam birorta militsiyaga borib ham. Bu aytsa yo'q demaydi. Yo'q demaydi, yo'q demaydi. No hozir qonuniy asos bo'ldi. Lekin buni prosta tushunish kerak. Bu rostdan kerakli narsa deyapman menimcha. Da, da, da. Chunki ko'chada har xil narsalar eshitganmiz-ku, masalan. Da, da, paxta ham qo'yib turaylik endi. Endi, da. Paxta qo'yishmas? Ha, paxtadan qilinganman bu. Paxtadan qilinganman bu. Shimizni paxtasini.
Yo, malatsi, malatsi zo'r, nima deysan endi? Faqat tenderlar o'zgartirishsa. Endi yangi yil bo'lsa bo'lgan. Yilda bo'lgan narsalar. Yangi yil haqida hech gaplashmaymiz. Yangi yil hech harom bayram. Nega bayqa o'tirib bayram qilib gaplashish? Xuddi shundayki bo'lsa kerak. Ssenariy yozgan bo'lsa gaplashmaymiz. Yo'q, eshitmaymiz. Yangi yil haqida hamma biladi. Yo, yangi yil nishonlanayotgan bayram emas, so'z rostdan ham. Ota bobolarimiz nishonlanadi. Biz nishonlashni xohlaymiz. Biz mana shu umumiy ota bobo hisob bayram qilib bo'lishdi. Ha. Ne ota bobolarimiz. Qaysi ota bobolarimiz edi? Mirsakar hazilda qarachi. Men jadidlar masalan yangi yilni nishonlamagan. Yashab ko'rganmiz ular buni. Baxtiyor ekan Omer bo'lmasan. Bor bor. Baxtiyor ekan yashab ko'rganmiz. Baxtiyor ekan yashab ko'rganmiz. O'ris parasi u bilmaydi. Qamalib ketdi-da. Ko'chada yurgan kamsonlik qabristanskiylardan-da. Aytgan, qonaoling kelishmadimi? Saudiyaga kelishmadimi? Qabristanskiylar oldiga boraydi, hammasini oldiga. Buni krishasi bor-ku. Yo, meniki. Ha, san krishi bor. Buni anaqasi bor, o'chisvasi bor-da. Da, o'chisvasi qutqarib qoladi ko'rinadi. Alkovnikovichmi? Voy, sen rostdan ham shunaqa o'chisvandi. Bevaz haqida hazil qilaymi? Davay. Qarana, termosi ham bevaz hospital reklama ham qilib beradi. Xullas, ulug'da Moshina ichidan chiqqanmi bu? Bevaydan ichidan chiqdi. Yo, sotuvim. Bir xil bo'lsin deb. Ha, короче, bo'pti. Endi anaqa ziyodni temasi keldi, xullas menga. Nimaga men tema qila hal tema? Ha, ziyod yaqinda boy aytdim, uylandi. Endi qiziqdi bizga endi nisa. Ziyod, ziyod. Qorin, qorin chiqarib yuborsa bo'ladi. Mana joyini, mana joyini qirqib qo'yamiz edi, kesamiz. Tezirga qo'y, hozir men sizga savol beraman, shunga javob bergan joyingizni kesamiz. Tezirga qo'ymoqchimiz. Kesamiz har bir. Avstansiz bilan o'ylaganizda. Linkini tashlab qo'yaman men time code bilan. Hozir eshitamanmi shuni? Yo'q. Yo'q, aslamayman. Sizlardan ajralib turganimdan xursandman. Voy bolam. Hayot gul. Hayot gulmi? Ne to'g'risi? Seriozni so'rayman. Yo'q, to'g'risi, to'g'risi. Ham sizlarni ham boshlarda bor bari. Boshimizda bo'lgani uchun kulfatiga keladiganda. Ko'ramiz, sut chetroq uzoqroqqa surayikmi yoki yaqinlashtiraymi deb. Ya, hazil-hazil bilan davom. Yaqinlashtirsa bo'ladi. Yaqinda tushundim bu narsani. Kvartiraga borganda bildim. Oldin qo'shlaringdan, turishlaringdan dedi. U narsa emas, prosta qanaqadir siqilib qolib turdim boshida. Endi anaqa yosh bolacha o'ynab o'rtoqlarim bilan qatgadir borib yura olmayman, u bu qila olmayman. Deb o'ylab turdim, lekin o'sha kuni bordim, rostdan aytish nima qilgim kelmayapti. O'tirib o'yin o'ynab yoki bir nima qilish. Xosan tushyapsanmi? Sen prosta yerga urib. Yo, yerga urish emas. Uylanganingizdan keyin, boshida masalan, uylanganingizdan keyin xohlaganingizcha ko'chaga chiqib keta olmaysiz, yarim kechasi yoki boshqa payti. Nega? Unaqa narsa, qanaqasiga chiqib ketasiz? Siz chiqib ketgan bo'larmidingiz masalan uylansangiz? Bilmayman. Soat 2 dan oldin uylanmagan chaqiryapti. Ketdik aylanamiz, chiqib ketamiz. O'zi normal holatda ham soat 2 da aylanamiz, aylanamiz. Chiqib ertalabgacha yurasizlar-ku, nimaga yashirasizlar? Yo. Yo, mas. Siz sekretlamasmang, o'zi. Ne, mas'uliyat qaysi ma'noda paydo bo'ladi? Mas'uliyat. Bu o'z-o'z bilan paydo bo'ladimi yoki siz qabul qilishga majbur bo'lasizmi? Xoshida yoqmaydi, qiynalasiz, keyin o'rganib qolasiz. Endi mana o'zi 2 oymi bo'ldi uylangan. Ko'p ko'rib qo'ygan. Masalan, 30 yil yashayotgan o'shalardan so'ranglar, juda qiziq sekin. Prosta shunaqa momentda sizki, shu tipa uylanishdan oldingi davringiz svejiy davrda hali. Ya'ni tipa yaxshigina taqqoslay olasiz hozir. Ha-da. Shu uchun. Unaqa katta o'zgarish bo'lgani yo'q lekin. O'zgarish. Shuncha odam. Men o'zgarishga, nimaga? Yo, qarang. Nima uchun men qiziqayotganim, men ham hozir o'ylayman, shu narsa haqida. Uzr. Hozir aytmoqchi edim, biroq siz men shu narsa haqida o'ylayotgandim-da, yangida, bayargi keyingi yil. Mod 2024-yilda. Da, prosta men uchun uylanish qanaqadir katta holatda bo'lib kelganda, hozir oxirgi paytlarda ko'rayman, atrofimda tam uylanayotgan yoki nima, oila qurganlarni, ya'ni men oldingi stereotiplar bilan o'ylab yurgan ekanman. Ya'ni seni uylanishing bu qanaqadir kattada, tipa boyga boyga Maslow piramidasi degan narsa bor-ku, ya'ni men o'zimcha o'ylardim, shuda vot mashina qilib qo'yishim kerak. Uy qilib qo'yishim kerak, bizneslar qilib, hamma narsani qilib, keyin uylanishim kerak, hammasi yaxshi bo'lishi uchun. Hozir o'ylayman, balki masalan birga qilish imkoni bo'lar, balki bu yaxshiroqdir, qiziqroqdir.
tipa. Shunaqa xayollar bor hozir menda. Shuni ham so'rayotdim-da, keyin birga qilsangiz qadri ham balandroq bo'lar balki. O'zingiz qilsangiz baribir egoiz bor-ku, o'zim qilganman, uni qilganman. Aha, baribir boyagi ishonchliroq emasmi lekin? Qanaqa dastoniroq bo'lish. Xo'p, hozir nimadan qo'rqasiz uylanish uchun? Menmi? O'zingiz yoqtirgan odam bo'lsa masalan. Pampirzo birga yashab, birga qilishga imkoningiz ko'zingiz yetishini bilsangiz. Nima ushab turadi? O'sha inson yo'q-da? Yo'q, meni bo'lsa demoqchi-manda. Bo'lsa. Bo'lsa uylanvorasiz, to'g'rimi? Bo'lsa birinchi o'rinda moliyaviy anaqa holat bo'ladi, конечно. Xo'p, moliyaviy holat. To'yga deb anaqa ochganmiz-a, muxlislaring yig'ib berishadi. Voy bilan. Ha, 20 millionga. 20 millionga to'g'risa bo'ladi. U o'tgan yil aytilgan. Doldir kursa ochdi undan beri. Sen nima deb turding? Menga ziyodda uylangandan keyingi holat sezildi demoqchi edim. Sizga sen qanday sezdingiz? Mana. Seni o'zi yonimizdagi donda turadi. Yonimizda turadi, lekin bir marta ham ko'rganim yo'q. Bir marta ko'rdim. O'shanda ham qarindoshim deb. Odamlar boshqa birorta begona odam ham turadi, har kuni ko'rasam. Yo'q, endi ziyod yaqin-ku, masalan, chiqib tursa balki boshqa shunaqa joylarga borib tursak bo'ladi-da, masalan. Ziyod agar uylanmaganda ham o'sha yerda kvartiraga biroz kuch borganda ham ko'rmasdik. Gap ziyod uylangandan keyin vaqt yo'qligida emas, gap prosta samni ko'rishni xohlamaganda. Osh emas deb gapiryapsan, uyingda ovqating bo'lsa boshqa nimaga chiqasan? Mana bu tema, mana bu tema, lekin bu tema rostdan ham. Ana plyuslar bor ekan. Rostdan ikkinchi. Ziyodda ovqat bormi? Masalan, qara. Hozir fast food yeysan, boshqa narsadan kamdan-kam holatda umuman ovqat qilinadi uyda, to'g'rimi? Odatda ko'chada sotib olib yeyiladi. Ovqat bor-ku. Uyda uyga borayotganda ovqat tayyor bo'lishini bilish hissi bor. Katta narsa bo'lsa kerak. Qo'lga ham 100 ming, 150 ming ovqatga sarflab borasan-da. Biladigan odamdan so'rak. Baraka ham rostdan shunda-da, uyda ovqat qilasiz. O'zimiz ikkalamiz ham hozir ko'chada ovqatlanmaymiz, to'g'ri. Ko'cha ovqati yoqmayam qoladi. Uyda o'zingiz qilgan ovqat yeb turib, har kuni uyga kechqurun borsam, 1 soat vaqtim nima yeyish kerakligini o'ylash haqida ketadi. Gruppaga yozamiz-ku, bolalar nima yeymiz bugun o'jinga? Pushaymon yeymiz deydi. Oxir fast food yeysizlar. Fast food yo xarga deb boramiz, yo osh. Nu lekin ha? Ko'chan ovqatsiz balaqatda. Yotib olib qo'ya qolibdi. Yemadi. Eng erkak his qilayotgan odam Asad. Uxlab qolmaymi? Asad qozon kaboblar nimasi qiroli. Qachon uylanasiz axir? Men keyingi yil rejalashtiryapman yoki maksimum 2025 maksimum. Senchi? 2 yil. To'xtanglar, birinchi o'zingizlardan emas, uylarda sharoit so'ranglar, uydagilar nima deyapti o'g'lim? Qachon uylanasan? Shu yil uylantirishmoqchi, lekin men keyingi yil uylanaman. Nimaga kechiktirmoqchisan? Lichniy sabab? Hali o'zim tayyor emasman deb o'ylayman. Tushunaman. Nima deysiz bu fikrga? Epilpandim, o'zi biladi. Senchi? Polkovnik Yevich. Ha, mana hozir uydagilar tinch. Mashina bor, uy bor. Bilmayman nima to'siq turibdi. Yo, hech narsa to'siq yo'q. No, uydagilar hozir xohlamayapti. Ya'ni uydagilar xohlamayotgan narsa bu. Yo, majburlash ma'nosida aytdim. Endi majburlamayapti. Kalish hisobsiz kiyib. No, o'zim planim bo'yicha shu 2 yillik uylanish niyatim bor. Hozir Kalishlar. Tazavurqa ertalab turyaptilar, makida go kalish turib deyishdi. Yangi kalish sotib olgan. Yangi kalish kalishmanmi? Shuna qilib 2 yil ichida uylanish niyatim bor o'zim. Ha, tushunarli. Bo'pti. O'zingiz nima deysiz? Ha? Men. Qarochi, men o'ylayman. Xuddi siz gapingizga qo'shilaman o'zi, boy aytdinglar-ku, birga qurish nimasi. Birinchi men ham oldin o'ylardim, uy bo'lish kerak, mashina bo'lish kerak. Odam dostoyni bo'lish kerak. Qaysi tomonda bunda ham jon bor, dostoyni bo'lish kerak, baribir moliyaviy qanaqadir fundament bo'lish kerak. Agar imkon bo'lsa-da, lekin masalan to'y qilishga uydagilaring bilan yoki o'zing bilan kelisha olsang, masalan, yengilroq to'ymi yoki to'yni pulini qoplaydiganroq versiya qila olsang, yoqtirgan qizing bo'lsa, rostdan uylanishga, nima deydi, kelajagini ko'radigan qizing bo'lsa, kechiktirsa menimcha ma'no yo'q. Foyda yo'q. Uylanish kerak, bosib olish kerak. Intervyuda aytganman rostdan 20 millionga to'y qilsa bo'ladi debdi. Ну, odamni tushunish kerak, hozir fikri o'zgaradigan davrdamiz-da. 2 yildan keyin yana boshqa gap aytishim mumkin balkimda. Hozir bo'lmaydi deysiz. To'y deyishimiz mumkin hammamizga. Kim sallasalla. To'y, mana to'y qilish haqida odamlar ko'p gapiradi-ku, katta to'y qilish kerak emas, bilasa qilish kerak emas deb bor-ku. Menimcha prosta qo'yib berish kerak odamlarning o'ziga. Katta qilmoqchi bo'lsa, katta qilsin, kichkina qilmoqchi bo'lsa, kichkina qilsin. Mana to'y, men shunaqa qabul qildim.
chista qarindoshlari bilan ota-ona uchun qarindoshlar uchun narsa ekanda o'zi ularni udovolstviyasi uchun egosini qondirish uchun egosi emas boshqa narsa yo'qda ko'ngil xushlik ana qishloqda to'ydan boshqa nima bor ular yilda nima ko'radi tug'ilgan kunda bir narsa baland uying ham mashining ham boshqa nima bor tug'ilgan kunda ham hammani chaqirmaydi unaqa o'shada yig'ilib bir nima masalan uzoqroq qarindoshingiz bo'lishi mumkin masalan yaxshi odam ko'rsangiz gaplashsangiz yaxshi gaplashasiz lekin ko'p ko'rishga vaqt yo'q makon va zamon nimaga to'g'ri kelmaydi lekin to'y sabab bir soat hatto gaplasharsiz misol uchun i o'shaning uchun katta qilmoqchi bo'lsa sharoit bo'lsa qilaverish kerak unga hech kim aralashishi mana davlat qanaqadir условия qo'yishi chegara qo'yishi noto'g'ri narsa deb hisoblab qoldim man madaniy kodga aylanib qolgan demoqchiman masalan yoshi kattalar seziladi kimnidir to'yini orziqib kutadi rostdan to'yda o'ynasam shunaqa gaplarni aytishadi masalan biz zoomerlarni ko'rsak mana bu kino chiqsa tushaman deb o'sha narsani kutish mumkinda shunga o'xshash narsa to'y bilan solishtirgan man hozir urush bo'ldiku mana ikkita to'y qilyapti masalan ko'pchilikda ko'rdingmi toshkentda ham masalan bitta toshkentda o'zi ishlab yashasa kelin kuyov ham shu toshkentdagi tanishlari uchun alohida такой nima deydi yoshlar bor o'zlari qo'shib qo'yib kichkina joyi bir 30-40 kishilik joyga dasturxon qilib narsa qiladida qishloqqa boradida qarindoshlar uchun alohida to'y shu klassik o'zbek to'yi qiladi bunaqa versiya ham bor misol uchun man bilasanmi lekin klassik o'zbek to'yida yomon narsa buni ziyoda yaxshi bo'lsa kerak rol o'ynashing kerakda serioza bo'lib o'tirish ikki kun mana shu qanaqadir rolda turish kerak odam nimadir tema bo'lsa aytinglar olaman gaplashmoqchiman qo'shiq aytibersan ozgina qo'shiq aytmaydi ozgina bosh og'rib qoldida ilar ishonsa ishonmayapti asadni chiqazib turamizmi yo'q mana hamma biladigan naushnigim bor menga qara mana u hech kim eshitmagan faqat o'zing biladigan bir klassik bir narsa qo'shiq aytma iloji boricha ko'pchilik biladiganroq anaqasi ham vokali ham sal yengilroq bo'lgan qo'shiq aytsang ham bo'ladi okey o'zbekcha aytaman bunaqada hammaga keyin o'zingni ovozingni aytdi g'o'rillab to'rillab chiroyli qilib hammasi o'zimni ovozimanu disklaymer yozib qo'yasizda qulog'inglar qonashi mumkin degan hop karaoke qilaman agar qo'shiq aytsa bu disklaymer yomg'ir yog'ardi tinmay mening qadrimni bilmay mayli yomg'ir yog'aver yog'aver sevgilimdan xabar olib kel eslab seni qiynalar qalbim meni o'ylab seni yuragimda qayg'u aytgin menga sevasanmi sen meni aytgin menga aytgin sevgilim aytgin menga aytgin sevgilim ovozing haqidagi tanqidlar qanaqa qabul qilasiz bo'sh shirchoy ko'rsatuv edi biz bilan oling olindingizku bo'ldi siz bilan kechiringlar meni bekor so'rabman hazardan tashqari hozir ovozing bo'g'ilganmi yo'q menga yoqmadi masalan yo'q endi o'sha sizlar tanqid qiladigan vizitniy ovozimda aytmadim yo'q masalan hozir boshqa opera so'ramadigan o'sha saharda o'zi ham aytganda shunaqa eshitilarmidi bizga bo'lishi mumkin ehtimol muzika bilan boshqacha chiqadimi yo hammasi muzika bilan aranjirovka qilinadi aranjirovka bo'ladi unda rever kompressor mana shunaqa narsalar bor tomog'ingda nimadir turganga o'xshadi qurbaqam qilib qo'ying yo'q endi to'g'risini aytishni ну ular ham masalan jonli ijroga chiqishidan avval o'sha bir kundilik yoki o'sha kunni o'zida ovoz ochish mashqlari solfeggio deyishadi shunaqa narsalarni bajarishadi shunchaki kelib qo'shiq aytishmaydi jivo aytishsa o'zimiz o'tirganda bitta anaqa ijtimoiy savol sizlarga ko'chada ketyapsizlar bir o'zinglar deylik yoki oldinglarda sheriklar bor kim bilandir ketyapsizlar o'g'il bola bilan yo'lda bitta erkak ayol kishi bilan urushyaptida urmoqchi yoki uryapti nima qilasizlar menda shunaqa bo'lgan 102 chaqirganman 103 ham chaqirganman chunki urib olgan deydi o'tib ketib turgan bo'lganman janjallashib turgan keyin urib yuborgan keyin 102 chaqirganman bo'ldi ushlashgan ariza yozib olishgan kelib olib ketganmi urgan odam urgan odamni ham meni ham olib ketgan manda ham shu 102 chaqirardim yoki militsiya
Aralashmasding, ajratmasding. Chunki bilmaysan-da qanaqa holatdaligini. Kimda ayb, kimda. O'z borib aralashish. Ajratishda ma'no yo'q. Men bir yuzga chaqirgan odamim, keyin janjal qilgan o'sha borgan joydan keyin qassobman degan, endi qovdali. U bilan urusha olmasin baribir. O'shada bilmaysan-da holat umumiy qarasa, u nima qilishini, qanaqa odamligini bilmaysan. Masalan, ko'p odam o'zini tanishi bilan urushadi, chunki nimaga qodirligini biladi-da uni. Yutaman deb o'ylaydi boshqa narsa. Nada. Men uni balki o'sha qolmasdim borib. Kichkishi bo'lsangiz-da, masalan dedik. Kichkishingiz kuchli yetadi, 3 kishi. 2-3 kishi bemalol borib ajratib. Ajratsa bo'ladi. Ajratish kerak, to'g'rimi? Lekin o'shanda ham baribir muammo oxirgacha borish uchun chaqirish kerak baribir. Chaqirish kerak. Ketib qolganingdan keyin yana davom etishadi. Ikkinchi yetib olish uchun shunaqa qilish kerak. Men nimagadir oxirgi payt ko'p ko'ryapman-da, ko'chada bor-ku. Ko'chada ketayotgan bo'lsam, kim ayol kishi bilan erkak kishi urushgan, ko'chada ayol kishi baqirib so'kib ketyapti, er orqasidan kelyapti. Hal urgan yo'q-da. Ну, агрессия, агрессия такой борда. И нима қилиш керак? Такси билан кетиш керак. Такси билан. Не, такси билан. Йўлда юрмаслик керак, унақаларга. Так-так. Менда 6 йил олдим бўлган бу. Кўчада бола реал урган, бизга тенг эди у. 6 йилга 17 ёшдим, 17-18. Примерно мен қатор бола эди. Примерно мен қатор қиз билан гаплашатган қиз бўлган. 2 шапа турган. Ўтиб кетганми деди. Ўтиб кетганми? Keyin o'yga borgandan keyin o'sha vaqtda nima qilish mumkinligi haqida ming xil ssenariylar o'ylab, bolani qanaqa urganlari ham, qanaqa qizligini quchoqlab o'pishib birga bo'lib ketganlari haqida ham o'ylaganman. O'sha darajada ham o'ylaganman-da, heroy qahramonlik haqida o'ylab. Ey bular. No, bugan nish narsa qila olmaganman, chunki o'zim kuchimga ishonmaganman. I mana o'zim kuchimga ishonganimda, bular dirdim. Yaqqa yana qo'ydirdim. Demak, borib ajratgan bo'lar edingiz. Я hozir o'zim hozir kuchim yetsa yetmasa borishsam kerak, skorее всего, nima gap deb. O'sha vaqtda realni qo'rqqanman. O'sha vaziyatga tushganda ham nima qilishimni aniq ayta olmayman, chunki shoshib qolgan bo'laman. Aynan bir hozir aytgan narsamni qila olaman deb o'ylamayman o'sha vaqtda. Chunki miya shoshib qoladi. Bir necha sekundda qo'shib borib urishim mumkin qizdi. Demak, o'zingiz tanlamasangiz kerak buni. Yo, nima qilaman? Bilmadim. Qo'shib urishim mumkin. Demak, o'zingiz bilmayman nima bo'lishini. Bilmadim. Так, короче, men nimaga aytaman? Bizda ko'p anaqada hozir bizning yoshimizdagi просто menga qiziqda, masalan, mana o'zi urush bor, qiz bolani ayol kishini urishda. Вообще бір анақадай нәрседей түйіледі деп мен бір не дейді? Еріш, еріш түйіледі. Еріш мәс, ең бір паскаш нәрседей түйіледі. Деген қалада, Акбар, мәселен, я просто мен көп көп мен қазір мен көргенсіз бе, тоғры ма? Қошыңдарың, қарындашларың яки хатынын ұрадыған, ажы қызын ұрадыған да бар мәселен. Жоқ, енді қара Акбар. Endi sanda emanga endi hech kim qo'l ko'tarmaganmi o'zi men qiz bola bo'lsam urib tashlaydi. Ya bunda emas, masalan qara, men shunaqa situatsiyalarni ko'rganman rostdan ham. Kursdoshlarim bilan bo'lgan. Universitetda emas, litseydada. O'g'il bola o'sha qiz kursdoshimiz urgan. Nimaga? Sen erkakmisan o'zi? Ha? Urasanmi? Ur, erkakmisan, chichqoq. Davay, nima? Ancha qilib gapirgan qiz. Baribir urgan-ki. Ur olmaydi deb bizdes gapirib tashlaganda bolan yuzga qarab hammani oldida. Urgan-ki. Ya, endi u boshqa narsani aytyapsan. Yo, sen umuman deyapsan-ku, umuman qiz bolani urish deyapsan. Qiz bolani urish eng pastkash narsa deb ko'rinadi. Sanga shunaqa sakrab tursa-chi agar. Yo, men aytayotgan kesim, mana qiz bolani urish urmasdan ham hal qilish mumkin bo'lgan paytlarda ham urish tarixi haqida gapiraman men. Yo, u paytda ham urmasa bo'ladi. Indamasa nima? Bu paytda ham bo'ladi. Prosta bolani ichi degani qarsa, odam psixologiyasiga bog'liq. Hozir urmasam erkak bo'lmay qolaman deb o'ylagan. Deb o'ylab qo'rqib. Ha, urmayman, nima qilasan desa, hech nima bo'lmaydi-ku. Endi biz ham 17-18 yoshli, endi yo'q, qop mayli, ya gap 17-18 yoshda emas. Ko'pchilik katta erkaklarda ham shunaqa menimcha ishlaydi, urib olishi ham. Tikka gapirib yuboradi, masalan, deylik, qara, xotini aqllilik qilishi, xotin ayol kishining aqllilik qilishini biz noo'rinda hisoblaymiz, i bu qanaqadir aqllilik qilyapti degan narsa, bunaqa munosabatda o'zi davlatizmni hisoblaymiz. Lekin katta qism odam unaqa deb hisoblamaydi-ku, aqllilik qilsa, menga grupp sifatida qabul qilinadi, kim uradi? Ayollar ham, uni ayollar ham skorее всего shu narsani bilib turib shuna gapiradi. Va urayotganlarning tarafini olmayapman. Ya'ni provokatsiya baribir menimcha bo'ladi deb o'ylayman. Ayollar tomonidan nima bo'lsa, ta'sir qiladi demoqchiman, ha. Victim blaming deysan, qilyapsan-da? Ha, ya'ni bu narsani qochish imkoni ayollarda ham aslida bo'ladi demoqchiman. Yo'q, qara, mana. Masalan, hamma holatda ayollar ko'proq qo'rqadi baribir.
Çünkü erkek kişi ursa kanaka tegishini biladi ular ham. Yani prosta menimcha ko'p holatlarda hech narsa qilmasdan turib yoki ortiqcha gap gapirmagan ayolni urgan, urushgan holatini kam uchratganim, ko'pincha ayol kishi shallaqli emas. O'sha ayol kishini o'zi boshlaydi. Mana umumiylashtirmaylik, men prosta ko'p shunaqa holat ko'rganmanki, ayol kishi erkak kishini so'kib tashlagan. Erkakmisan, tagingda mamnuning bormi? Nima qilmoqchisan, urmoqchimisan erkak kishi bo'lib? Ha, davay, nima qilasan? Mana shunaqa qilib tashlagan go'jolarni katta ayollardan ko'rganman. O'sha payt urganini urganini ko'rganman. A? Qoralamaysanmi o'shani? Men bu yerda ayol kishini xatti-harakatidan qorlayman. Erkakni ham qorlayman. Ayol kishini. Xo'p, qara, chegarachi o'tiribdi-da, avtomat bilan. Kelyapti-da, otaman to'xta deyapti. Otaman to'xta, otaman to'xta deb bar kelib o'tdi. To'xta, u qonun, u qonun to'g'ri tushuntiribman. Lekin aytmoqchi bo'lganim, bu yerda ochiqchasiga provokatsiya qilish holatlarini men prosta hayotim davomida ko'p ko'rganman. Men buni oqlamayman. Erkak kishini urishini o'zi umuman nasiliyani men umuman oqlamayman. Prosta aytmoqchimanki, chegaradan o'tvorgan darajadagi provokatsiyalar men prosta hayotim davomida ko'p ko'rganman. Shundan kelib chiqaydi. Buni holatlar ham ko'p demoqchiman. Provokatsiya bo'lsa ham urush kerakmi? Yo'q, o'zi qonunchilikda provokatsiyada chegaradan ochsa ham urush kerak degan emas-da, nasiliya degan narsa. Buni ham qilish kerak emas, Nodir. Da, men aytmoqchiman, umumiylashtiramiz-ku biz erkak ayol kishini urush o'ta pastlik deb. Da, pastlikni ikkinchi tomoni ham bor demoqchiman, ya'ni ayollar ham, erkakimsan. Men aytaman, любой провокация bo'lsa ham baribir urush pastkasik deyman. Ha, qo'shilaman. Da, mana. Любой провокация. Bu ham shunaqa deyapti. Bu ham psixologiyasiga bog'liq. Urush to'g'ri emas deyapti, lekin ayollar tomonidan bunaqa gap ham bo'ladi demoq. Bunaqa bo'ladi deb aytyapti-da, tipa to'g'ri erkaklar oqlagandek eshityapti-da menga. Ya, men ham urmagan bo'lardim. Ha, nima bo'lgani qat'iy nazar. Nomasanga aytayotganim, ikkinchi to'g'ri hamma odam ideal emas-ku. Buni shunaqa ideal bo'lganda edi, kommunizm qurilgan bo'lardi. Ну, типа raz shunaqa situatsiya ekan, ikkinchi tomonni ham o'ylab gapirishimiz kerak. Ushbu ayollar ham, dalbe yo'q ayollar ham bor, turib, sen pasingda bormi? Ha, erkakmisan o'zi deb turadigan. U psixologiyasi, hammaning ham psixologiyasi mukammal emas-ku erkaklar. Uraveradi, qo'yaveradi. Bunaqa gap gapirish kerak. Mana Zot to'g'ri aytdi-da, mana xotinlar ham erini urishni xohlamasa kerak. U yomon, masalan, o'zing ham kimdir seni ursa ham normal og'riydi, qattiq. Masalan, Asad bilan tortishib qolsangiz, uni urishni bilsangiz, qattiq gapirmaslikka harakat qilasiz. Konechno, provokatsiya qilmaslikni tegishni bilasiz-da, godasi katta anaqa. Lekin menga ular ham qanaqadir katta odamga o'tirib gapirgani, prosta men shu narsa sababi buzilgan paytda ular ham gapirib yorsa kerak, balki shunaqa gaplarni bo'lishi mumkin. Nima nechun? No, sababi ko'p. Sabab ko'p. Nodir aytayotgani ham noto'g'ri emas. Stat aytgani ham noto'g'ri emas. Ikki ham prosta xotinni uradigan tip ham bo'lishi mumkin. U вообще pizdasida. Ikki ham kimnidir kuch yetadigan yagona shaxs xotini bo'lishi mumkin-da. Ko'chada birovga nima qila olmaydi-da. Keyin kuchini uyga kelib ko'rsatadi xotiniga. Da, u вообще ko'chada kimga ko'rsatish kerak? Kim ko'rsata olmaydi-da. Ko'chadan nonni olib kelsin deydi-ku masalan. Shunaqa qila olmas balki. Ko'chani bilmam, lekin masalan bu qanaqa shakllanganini tushunmayman-da. Masalan odamni masalan любом случае ayol kishi bo'lmasin deyilgan mana masalan. Siz ikkalang urushding deyilgan. Fizik nuqtai nazardan sen baquvvatroqsan-da. Sen narigi odamga zo'ravonlik qilish ham emasmi? Tipa kuchingni ishlatishing. Bo'pti, mayli, yemali bu. Xo'p, yana tushundim nima demoqchiligingda. Da. Da. Короче, urush kerak emas, to'g'rimi? Sizlasan 100% bilib turibsan, u senga javob qaytara olmasligini. И shunda holatda ham sen kuchingni ishlatishing bu уже nima? Нормальный нәрсе. Да, у моральный нуқтан назардан ҳам, ҳамча қонуний нуқтан назардан ҳам вообще. Кучинг етадиганига уриш демоқчисан. Ҳа? Кучинг етадиганига. Раз шунчалик қисиб тура олмайдиган. Масалан, уришмоқчи бўлсанг, мана тутта ринглар бор, масалан. Конфетка кирасанда, арзмаган пул тўласанг, кирасан, перчатка оласан, ҳоласанг судя ҳам тура ўртада. Улуғ вайнисга ташлаб, улуғ вайнис билан уриш. Ҳа, ёки мана. Урушинг мумкин, масалан, бемалол. Борчу? Bor-ku, men o'ylayman qanaqadir psixologiya nimasi bor-ku, psixologiya как fani, psixologlarga borish tushunchasi, mana shu narsa bizda rivojlanmayotganligi bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Odamlar bor-ku, asabini qanaqa bostirish mumkinligi haqida o'ylab ham ko'rmaydi-da. Odamlar masalan qarang, ishda boshlig'idan gap eshitadi, ko'chaga chiqadi, probka, yo'lda so'kishadi, uyiga eng buzilgan asab bilan boradi-da. Keyin ichidagi negativni chiqarib yuborish kerak. Da, shu ushlab tura olmaydi. Ushlab tura olmaydi, xotiniga yoki oila nafaqa beradi. Buni sifatida qabul qilmaydi hech kim. Yo, bundan nima deb o'ylashadi. Lekin asabi buzilayotganini sezadi hamma odam. Da, bilmadim. Bitta taksist aytdi,
juda ham asab buzarlik holatda. U indamayapti, lekin men gapiryapman. Ey, unaqa qildi, bunaqa qildi. Ey, bunaqalarga asabimni buzmay qo'yganman dedi. Yo, sen nodir psixologiyaga, psixologga borish kerak deb aytyapsan-ku, masalan, odam doktorga ham bormaydi. Masalan, o'tib ketgandan keyin, chegaradan o'tib ketib yotib qolganingdan keyin doktorga borasan. Именно bizlar men o'zim ham doktorga bormaman. Mana kuni mazam qochib, choyimdan turolmay qolgandan keyin doktorga boraman. Keyin borasan, psixolog vaqt aytmasin ham bularga. Nega puldan qochamizmi yoki boylikdan, doktor degan, doktor chaqiraman degandan? Javob topolmam. Pulim bor edi masalan. Birinchi kuniyoq borsam bo'lardi. Ketdik doktorga dedi, mashina ham bor edi, masalan. Ortiqcha balaki edi deb o'ylaymiz bunga. Bilmayman, rosa. Nega borsam, men ham shunaqaman-da, men xo'sh tushunish kerak. Doktorga nega bormaymiz masalan? Mana. Prosta tak doktorga prosta borish urushadimi bizga nimaga? Men o'ylab ko'rdim, menda masalan doktorga borsang taftiga dori yozadi-ku. Bu dorini aptekaga borsang tamom bo'ladi. Aptekachadan kelishib olganlar. Uni tekshirsam bo'ladi-ku. Qanaqa doktorga borayotganingdan doktorlarga ishonmaganing uchun tipa. Da, ishonmaganligim uchun. A bitta fakt aytaymi? Qaysi? Qarochi, butun dunyoda doktorlarning husnixat tufayli 7000 odam har yili o'lar ekan. Noto'g'ri dori chiqdi. Noto'g'ri anaqa dori aptekasi o'qigan. Qayerda o'qidim? Shunaqa fakt bor ekan rostdan. Yo'q. Lekin ikkinchisi qo'rqaman, boyga dorilar buyragimni naq qo'yishdi. Dori ichishdan. Hozir elektronda berishyapti-ku dorilarni yozishyapti. Men 3-4 marta menga kompyuter chiqarib berdi. Mana shu seretchi mana noto'g'ri narsa menimcha bor-ku, doridan kasal bo'laman, doktor meni anaqa. U doktor menimcha noto'g'ri analiz yozib bersa, bir noto'g'ri yozib berganini pulidan bir 100 barobar, bir 1000 barobar. Agar terapevt dori yozsa, u terapevt yozgan dori o'ldiradigan dori bo'lmaydi. Ha, vrach yozadi. Paracetamol yozadi, yozsa nima? Qo'shimcha yozadigan o'sha dorilari u zararga yetkazmaydigan qanaqadir vitamin bo'lishi mumkin. Shunaqa narsalar bo'ladi. Oldini olish mumkin bo'lgan. Shu uchun 2 ta, 3 ta, 4 ta yozadi. Immunitetni ko'taradigan narsa bo'ladi. Bittasi zarar bo'lib qolsa, uni zararini kamaytiradigan ikkinchi dori yozadi-ku, adashmasam. Nomanda ham bor san degan narsa rost. O'sha narsa noto'g'ri narsa, lubbom suchi doktorga borish kerak. Men ham aytdim. Bordim. Nu, 2-3 ta ukol, 2 kun, 3 kun davolanish bilan oddiy o'tib ketdi-da, mana qiynalishsiz, jon og'rigani yo'q-da. Yo, mana nega og'rimaydi-da, doktorga bormasdan qanaqadir elementarniy bahonalar bilan-da. Erinchoqlikdir shunchaki. Menimcha borish kerak. O'tirib o'ylaymiz. Bizda ko'pchilikda bor-da. O'tirib o'ylaymiz. Chunki 1 yilda 1 ming, 6 oyda 1 ming borib tekshirtirib turish kerak bor. U yaxshi narsa. Da. Chunki masalan, bilmay bizdan hozir bilmaymiz-da, masalan, bor ko'rmaganmiz-ku. Men borib ko'rdim, lekin tekshirtirdim, vrodi normalniy ekan, baribir davolanadigan narsalar bor ekan, misol uchun. U ertaga masalan, bilmasam, deylik, o'tib ketaversa, kattaroq narsa bo'lib ketsa, fig zna, keyin mana bu sen aptekada mana to'lashga erigan doringdan 100 barobar qimmatiga tushib ketsang-da, keyin. Arzimagan pulda. No. Qancha erinchoqlik deb o'ylayman. Prosta kino ko'raman deysan uni o'rniga, tam o'yin o'ynayman deysan. U dori doktor deysiz, ovqatlangani ham ba'zi payt agar 6-chi etajda yashasangiz, pastga tushgan yerini. Mana shu bilan o'zim ko'raman deb takoy. Ulavoraman, ikkitani bitta qilib. Okay. Yangi yil haqida gaplashaylik. Bo'pti, yangi yil haqida so'rayman. Keyingi yilda qanaqadir nima bormi, maqsadlar bormi? Nima kutyapsizlar keyin? 2024 yildan nima kutyapsizlar? Bitta-bitta boshlab aytinglar, shu bilan tugatamiz o'zi. Xo'p, men nima kutyapman? Birorta chet davlatga sayohat qilib kelish, yangi yerga. Ikkinchisi chet elga o'qishga ketish. Magistrmi yoki doktorantura? Magistr. Qayta magistr. Da, qayta magistr. Yuridik bo'yichami? Da, o'zim ham bilmayman. Bo'l, qiziq. Sen o'z prosta uydagilaring seni uylantirish haqida o'ylashini kutayotgan. Da, da, bo'lishim bor. Olim? Olim disko. Men masalan bu yil hech bo'lmaganda bitta single chiqarish, qo'shiq release qilish haqida o'ylayman. Nihoyat. To'g'risini aytsak, unaqa intiqlik bilan kutmaymiz. Lekin qo'llab-quvvatlaymiz. Xulosalar yetishtiramizmi birinchilardanmi? Birinchi ularni quloqini qiynaymiz, keyin. Birinchi asad. Bo'ldimi? Faqat qo'shiq chiqarish kutyapsan bu yil. Bu yil. Ha, qanaqadir nima deydi? Tanlovlar bor, shunaqa narsa qatnashib ko'raman, balki omadim chopib shu sohada omadim chopib ketar, kattaroq narsalar bo'lib ketar balki. Lekin eng kamida shu bitta single qo'shiq. Bo'lmasa album. Go go go. Asadxon. Men samarazvitiya haqida o'ylayman, o'shani kutyapman. 2023 yil pachti foydasiz o'tdi. Maqa ishda ham juda bir o'sish bo'lmadi, kasbda ham. Hozir endi ishda boshqa komandaga o'tganman, o'zim qiziqqan komandaga, o'zim qiziqqan sohaning komandasiga. O'shanda hozir bir oydan beri ishlayotgan bo'lsam, rivojlanish sezildi уже. Ikkinchi
Bu yıl o'sha sohani yaxshilab o'rganish, til o'rganish, yana nimalarnidir o'rganish. IELTS oldingmi yo'l aytmoqchi? IELTS oldim. Yetdi. Mustaqil o'rganib. Unchalik emas. O'z IELTS'ni 2 yil oldin o'qigandim men. 2 yil. Registrga ko'p borgan yo'q-da, to'g'rimi? 2 yil oldin, kidatta 6 oy davomida IELTS'ga o'qigandim. Undan keyin tashab ketdim, ishga kirgandim. Ishlab yurgan vaqtda ham 2 marta borib ko'rdim. Tasda 1 oy bordim, tasda 2 oy bordim. Naqa dars qila olmadim o vaqtda. Qolgani kino, pino, mustaqil tarbiya. Men Asadda bitta narsani to'g'risida respektda, men IT'ni ham, ingliz tilini ham mustaqil o'rganganda bu vaqtda. Birorta o'quv markaziga borib yo birorta ustoz buni majburlab tayyorlaganini ko'rmagan. Keyin juda ham yaxshi ko'radi ikkalasini ham. Uyga kelib ham o'yin o'ynashga, buni dam olishga qiziqsa, bu kod yozadi. Yana sabri ham juda Maktayamız değil mi? Ağır basın. Nöyle ki işte sama uçken mi ne dedi? Self study kılaz. Self study kıl aldım deyip öyleyim anlıyorum. Rus tıl nöyle ki branta uçuyumuz enterge barmak için ben. Şuhana'da gidiyordu bir 70 foiz Rusça muhut. İşçi grupayla geyim Rusça kopya hazırladı. Doğru doğru Rusça. Taşkin'de Rus tılı siz kıyın. Yılda başta kirganımda Rus tılını fakat düşünardım. Fakat eshitardim yoki suhbatlashtirardim, tushunardim, gapira olmasdim umuman. Hozir endi uncha-muncha rus tilida gapiryapman sal-pal. Unaqa Rossiyadan kelgan, samarazvitiya deb turgan hamkasblar bor. O'shalar bilan gaplashaman uncha-muncha. Yaxshi, zo'r. Jotxon, shu men ham bitta tilni o'rganmoqchiman, ingliz tilini. Ingliz yo rus tilini. Yo, rus tilini emas, ingliz tilini. Nimaga rus tilini emas? Rus tili kerak emas. Kerak emas bo'lsa. Menga kerak emas. Yani belki her gün her kademimde çırptım ama lakin İngiliz dili gerek, o'rganış İngiliz dili kahkış kopruk. Yaxshilab o'rganış ki, keyin juda ham ko'p pul topish. Bu başka ne var? Bu niyet menga yoqdi. Aldırbek? 2024 yilda kutilmalar. 2024 shu avgustigacha birinchi yarim yilligida iloji boricha pul yig'ib olish. Men oldin o'ylardim, pul yig'ib yuramanda, tam boshlang'ich to'lov qilaman, u bu narsa deb o'ylab yurardimda. Baribir uni unga sabr yetmas ekan. Xullas, birinchi yarim yilligida pul yig'ib, ikkinchi yarim yilligida prosta o'z ustimda ishlashda. To'y masalasi menda 3-4-chi bo'lib turibdi, ya'ni muhimlilik nuqtai nazaridan 2025-26 bo'lib ketishi mumkin u. No, 2024 bo'lsa yaxshi. Tipa, agar planlarim bajara olsam 2024 bo'ladi. Eng asosiy planim hozir yarım yıl ishlayman, keyingi ikkinchi yarim yilda shaxsiy rivojlanishga bag'ishlamoqchiman. Menimcha ishlamayman. Tam qanaqadir qo'shimcha ishlar qilmasam ko'p vaqtimni olmaydigan o'qish, ingliz tili bo'lishi mumkin yoki boshqa, ya'ni O'zbekistonda jurnalistika bilan shug'ullanib bo'lmasligini tushundim men. Boshqa qanaqadir soha bo'yicha ketishni o'ylab ko'raman. Mana shu yarim yil davomida menimcha yetadi. Şu birinci yarım yılı, şu ikinci yarım yılı da uzun iki bitişim için kere buladığım pul yığış. Dostlar da çıkıyorlar seninle gibi. Da. Çıkıyorlar. Hayda var mesela gel. Hürmet kısayla. Hayda var mesela. Hürmet kısayla. Hayda var mesela. Doğru. Ozin geç. Ha? Ozin geç. Ben şu, şimdi Huanç Han'ın da nümayesi tüfeyli. Plus Podcast tıklamam ben de bir ağa gel. Nodirbek bilan hozir xo'p kesibdi, g'aznani rivojlantiraman. Nodirbek va'da berdi hozir. Plaslarga ham xuddi shundaylarga kontent qilmoqchimiz. Boshqacharoq. Uni Nodir qiladi. O'shani qilishimiz kerak. Plaslarni podkast jihatidan aytaman, keyingi yil davom etadi. Yana yaxshiroq mehmonlar, yaxshiroq podkast qilaveramiz. Qo'ldan kelgancha bizdan nima ketdi, to'g'rimi? Men bitta narsani taklif qilmoqchi edim. Kak budda masalan biz jinnilik qildik, yo'qildik, buqildik-ku. Yarim yil davomida Plus podkastni tipa buni bir mavsum sifatida qabul qilib, deylik, keyingi yildan, ya'ni keyingi yil yanvardan emas, hali ham buklarimiz bor-ku. Keyingi nimadan qanaqadir boshqacha formatda, format podkast formatida qoladi, konsepsiya uje qilish balki qilarimiz uje boshqacha bo'ladi. Sizlar yozib ketinglar. Taklif bo'lsa qanaqadir. Qanaqadir fishkalar qo'sharmiz va o'yinlar o'zgartirish bo'yicha bilmayman. Na. O'ylab ko'ramiz. Komment yozinglar. 2024 yildan sizlarni nima kutyapsiz, sizlar ham yozib qoldiringlar.
Ben oldun podcast'ta hem aytdım. Özüm lichni yanaqa haqida aytdım, kutulmam haqida. Bu yil men İstanbulga bormoqchiman 2024-yil. Aynan İstanbulga. Osha qiz qalarni oldiga o'tirib qiz izlamoqchiman. Qiz qalarni oldiga borib o'tirib xayol surmoqchiman, qarachi. Eng katta niyat shu. Endi qolgan narsalar bor menda ham. Ingliz tilini o'rganishim kerak, rus tilini o'rganishim kerak. 5 yildan beri. Asosiy nima? Yil udalsa, ya'ni yil amalga oshdi deish uchun Istanbulga borgan bo'lishing kerak. Istanbulga borishim kerak, iplos podcast to'xtamaslik kerak. Sizlar endi obyektiv odam ko'rayotgan odamlar bo'lsa, qaysi vupusk yoqdi, qaysi vupusk yoqmadi, nima qilish kerak, nima o'zgartirish kirish kerak? Tak. Bo'lmaydi, baribir bo'lmaysizlar. Takashga bosasiz. Yo'q, o'qishlaringiz. Men borku, u kitob o'qimagansan, o'qimagan bo'qmaysan desa, men shu menku mayli. Xo'p, Dostoyevskiy u bu bitta ikkita kitob o'qiganman bo'ldi. Men bu hozir spiskini tashlab beradi, nechta kitob o'qiganini bilet. Ha, qo'ymayman. Har bir aka bilan bus ko'rinma qadamay tur. Bu aka yer bilan bitta qilgan. Xullas. Yo'q, seriozniy bu yo'q, saqlaydi. Ana bu shiorimizda bir og'izdan bitta aytsak, yangi yilni zo'r tugatgan bo'lardik menimcha. Ismoil. Ismoil aka. Ismoil bilan Sanjar tog'a bizga aytib ketishni so'raganda, Ismoil, Sanjar tog'a poddeshka uchun, maslahatlar uchun. Yo'q. Ha, Ismoilga alohida anaqamiz xabarimiz bor. Короче, hozir Ismoil deyman keyin, okeymi? 1 2 3. Ismoil. Fuck you. Fuck you. Короче, o'sha Sanjar tog'a atdosh respekt sizga. Da, Sanjar tog'a kissiz yaxshi bo'lardi. Da, xursand bo'ladim. Sanjar tog'a kim? Sanjar tog'a, Sanjar, Sanjar. Yel. Ketarasiz. O'zimizda o'sha gapimizda har bir inson qaysidir ma'noda plusdi. Jo'r ovozni aytamiz, bo'ladimi? Yo'q, olam bu qo'shiq qilib aytinglar, balki. Chiroyli bo'lmadir qilaylik. To'rtalaringni aytinglar. Bo'lib-bo'lib har bir inson qaysidir ma'noda plus. Har bir inson. Yo'q, aytib qo'yaylik-da. Davay, 1 2 3. Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Rahmat. Yebas. Men boshqa plusdan ham ketdim. Keyingi yilga nimasiga boshqa plusdan ham kelamiz. Super model aytishim kerak edi o'zi. Hozir All on at parties in Natalie's silhouette. She loved the cocaine, but cocaine don't love her back. When she's up, she took to Mori and take deep breaths. She's a 90s supermodel. Yeah, she's a master. My compliments. If you wanna love her, just believe that she'll never love you more than one and cigarettes. Every night is heartbreak. Yeah, that's all for better.